Bugun sizlar bilan O'zbekistonda eng mashhur universitetlardan biri bo'lgan Westminsterga tashrif buyuramiz. Face-ID tekshiryapti va talabalarni kirgizib yuboryapti. Hozir mana bu yerda kirdik. Mana bu yerda mana turibmiz. Mana bu yerda hozir bizda to'g'ridagi sport hol bo'ladi. Odamlar bilan mashina o'tib ketardik va qarab ketardim. Mana shu universitetga bir kiradimikanman, yo'qmikan deb orzu qilardim. 1 yil, 2 yil o'qib turib, o'zini podkurslarida bemalol kirib ketsangiz bo'ladi. Ichida внутренний ekzamen deydi. Topshirishsiz bo'ladi ekan. Mana bu yerda studentlar как piknik qilishadi, dasturxon yig'ishib, masalan, deylik, pitsa va boshqa narsalar kelib piknik qilishadi. O'shandan kelib chiqib, mana bunaqa o'rinlar juda ham foydali bo'ladiki, masalan, deylik, tashlab o'tirmaysiz, yoningizga tashlab qo'yasiz, bo'ldi. It's one of the best private institutions in the country. It's distinguished for its ability to provide an environment for the students where they can grow and learn and interact with other students. Bukhara and Samarkand and Khawarizm and this is a unique place. Yeah. Unfortunately, people cannot see it. Unfortunately, if people cannot see that, then it's our job to make them see the beauty of what this place has to offer. Bizani o'qishga kirmoqchi bo'layotgan talabalarga yoki kirib qo'yib, afsuslanib qoladi-yu, nimaga kirdim, nimaga bunaqa bo'ldi. Yo'q, bunaqa narsani yo'qotish kerak. Вот вы тоже уже оказываетесь здесь 4-й курс, да? Какие ваши планы? Где вы будете работать после этого университета? Есть ли хорошие возможности для выпускников? Ko'pincha mana katta tadbirlarimizdan, masalan, deylik, guest lecture deymiz, mana shu yerda bemalol qilinadi. Hamma sharoitlar yaratib, studentlar uchun, stafflar uchun qilingan joy. O'qish bilan ishga ushlash qiyin emasmi? To'g'risini aytsam qiyin bo'ladi. Litsey bilan universitet birlashtirganligi sizlarga qiyinchiliklar tug'dirmaydimi? To'g'risini aytsam, nabarot bu qiyinchiliklar emas, yaxshiliklar olib keladi. Bizada deydilar, yaxshi professorlarimiz Steamga ketib qoldi dedilar. Shu qanchalik rost? What do you think? What makes Westminster University unique than those universities? Business has not fundamentally changed. Employers want people they can trust, people who arrive on time, people who are properly dressed, people who can actually deal with customers and clients properly. So people who can be trusted, because at the end business is about trust. Badminton uchun, настольный tennis uchun, futbol, basketbol uchun havassiz zo'r. Bu yerda qarang, 4 ming yaqin o'quvchi o'qiydi dedingiz. Birinchi savolim, bu yoqlarga qanaqa qilib kelishadi? Bir o'chirtib bo'lib qolmaydimi? Keyingisi qiz bolalar, o'g'il bola alohida shug'ullanishadimi? Ya'ni o'z ishlashda juda ham ko'p yordam beradi deb o'ylayman. Ya'ni bu muhitda, ya'ni masalan, team building deydi, ya'ni jamoa bilan ishlashda juda ham kuchli bo'ladi. Jamoa bilan ko'p ishlaydi, juda ham taskli ko'pda. O'shaning ham juda ham zo'r qilingan. Bu joydan faqatgina Westminster Universiteti talabalari foydalanaydimi yoki tashqaridan boshqa bolalar ham kelib sizlarga g'oyasini aytsa bo'ladimi? Aytdingizda, siz hammaga yordam berasizlarmi yoki faqat o'zingizlar sizlarga? Bu konkurs bizlarni Fasolda Germaniya bilan hamkorlikda bo'lyapti. Hamma uchun ochiq, faqat Westminster studenti emas. Agar Websterda o'qisangiz, Inhada o'qisangiz, даже Milliy universitetda o'qisangiz, inglizchani bilib pitch qila olsangiz, mana shu konkursga ham bemalol qatnashsa bo'ladi. Shuncha universitetning bo'lgan foydali tomonlarini ko'rishga harakat qilsak, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Hammangizga sog'lik, salomatlik, o'qishingizda, barcha qilayotgan ishlaringizda omadli tilab qolamiz va yana bir bor ushbu kirib kelgan muborak Ramazon oyi barchangizga xayrli, barakali bo'lishini tilab qolamiz. Dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lsang, eng avval o'zingdan boshla. Registon o'quv markazi. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Registon o'quv markazining navbatdagi tashrif loyihasi efirda. Bugun sizlar bilan O'zbekistonda eng mashhur universitetlardan biri bo'lgan Westminsterga tashrif buyuramiz. Tashrifimiz jarayonida sizlarga universitetning ichki muhitini, professorlarini, o'quvchilar, talabalarga yaratilgan sharoitlarni ko'rib ketishga harakat qilamiz. Va bunda bizlarga yordam beradigan do'stimiz ushbu Westminster Universiteti 2-kurs talabasi Hoji Akbar Mo'minov. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar Westminsterga. Tashriflasizlarmi? Assalom, rahmat. Xudoga shukr. Yaxshimisiz Hoji Akbar? Rahmat, Xudoga shukr. O'zingizni bizning do'stlaringizga tanishtirib ketsangiz. Hammaga avvalo assalomu alaykum. Kirib kelgan Ramazon hammaga muborak bo'lsin. Hammalarni ko'rib turgan juda ham xursandman. Xudo xolasa bugun sizlarga mana shu Westminsterga hayotda, ya'ni student life deydiku, studentskiy жизнь uchun kurs berishga harakat qilamiz. Xudo xolasa birgalikda kuzatib borishingiz bo'ladi. Hoji Akbar, qarang, hozir keldik bu yerga. Kelishimiz bilan biz oldin 2019-yil ushbu universitetga imtihon topshirganimda mana bu binosi yo'q edi. Hozir kelganimizda aytyapsiz, Westminster Universitetining yana yangi binosi tashkil topdi deb. Mana shu haqida ham bir qisqacha aytib ketsangiz. Xo'p, bu binoyimiz bu yil 2-semestrda ochildi, ya'ni
yildan yilga ko'rib turibsiz, studentlar ko'payyapti, topshiradigan studentlar ko'p. Shu navbatda olib Westminster bu yerda yangi zalni qurdi, 5 tashkali bo'lib, ya'ni bu yerda tepadagi kurslar bemalol masalan deylik darslar bo'lsa, bemalol mana shu o'tib qilishadi. Undan tashqari bo'sh vaqtida hamma bemalol dars qilib, kelib, gaplashib, nima qilsa bo'ladi bemalol. Yaxshi, zo'r. Keyin men orqa tomon litsey adashmasam, Hojiakbar? Bu litsey bo'ladi, u anonsi aktiv zal, ya'ni har xil tadbirlar bo'lsa, bo'lgan joyi u joyi 9 tashkali litsey bo'ladi. Ha, keyin bu yoq tomoni o'sha universitet. Bu yoq o'sha universitet ichki kampus bo'ladi. Ichida batafsil hali ko'rsatamiz, ichida hamma sport hollari bor, boshqa qanaqalari bor, ko'rsanglar bo'ladi. Keyin shu Westminsterga ham kirish uchun 3 ta eshigi bor ekan, asosiy eshiklari. Birinchi eshigi nari glavniy tomonda g'ishli binolar bor-ku, juda ham ko'pchilik Westminster universitetini ushbu go'zal binosi bilan taniydi. Ushbu binosida eshigi bor va keyin yon tomonda litseyga kiriladigan eshigi bor va biz hozir universitet uchun kiriladigan eshikning yonida turibmiz. Demak, Hojiakbar, bismillah deb boshlaymiz. Ketdik. Ketdik. Marhamat. Mana bu yerda masalan ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu yerda bizda buxgalteriya bo'ladi. Ya'ni kontrakt va boshqa qanaqa bilan masalan deylik muammolar bo'lsa ham kelib bemalol uchastka bo'ladi. Bu yerda buxgalteriya отделi tashqi. Yaxshi, zo'r. Mana bu yerda bizda ko'rib turibsizlar, mashinalar ana qo'yilgan avtostoyanka. Aytgancha, Hojiakbar, men bitta narsaga qoyil qoldim. Qaranglar, talabalarni o'ylagan holda Westminster universiteti talabalar uchun maxsus velosiped qo'yish uchun parkovkalarni ham qilib qo'yibdi. Qoyil, lekin ancha bir ba'zi seziladi. 2002-yil tashkil topgan ushbu universitet o'zining yuqori tajribasi bilan, yuqori tajribali professorlar bilan menimcha bir ajralib tursa kerak va shunaqa zo'r imkoniyatlari universitetda eng zo'r universitetlardan biri qilib tursa kerak, to'g'ri? Da, shunaqa. Davom etamiz. Ketdik. Assalomu alaykum, здравствуйте. Assalomu alaykum. Bu yerda bizga kiragan joy bo'ladi, ya'ni bu yerga kirish uchun Face ID bo'ladi, ya'ni yuzingizni ko'rib ID qilish mumkin, yoki kartochkangiz bo'lsa, kartochka bilan kirishingiz bo'ladi. Biz откуда мы происходим? Bizda IDlarimiz bo'lmaganligi uchun, alohida botdan kiramiz. No, studentlarning o'zlariga Face IDlar bor ekan, mana hozir ko'rishingiz mumkin. Face IDni tekshiryapti va talabalarga kirgizib yuboryapti. Hop, mana bu yerda ham Hojiakbar ko'rishimizda biza har ehtimolga qarshi bu yerda maskani taqovura qolaylik. Da. Hozir qarang, mana kirishimiz bilan mana bu yerda ko'ryapmiz. Announcement board bo'lsa kerak, yangiliklarni ushbu joyda e'lon qilib turishsa kerak. Har xil tadbirlar bo'lsa, masalan deylik, mana hozir paytda juda virus tarqalgani uchun har xil o'zini studentlar asrash uchun tavsiyalar berilyapti. Shu tavsiyalar rioya qilib kirish kerak bo'ladi bu yerda. Aslida. Hop, zo'r. Sekin kiramiz. Kerak. Ajoyib, ajoyib. O'sha universitetda muhitiga kirdik, azizlar. Mana universitet ichki sharoitlari. Mana bu yerda ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu yerda hozir kampusimiz. Mana bu yerda hozir kampus map berilgan, ya'ni xaritasi nima joylashgan. Bizda kirgan joyimiz mana hozir bu yerda kirdik. Mana bu yerda mana turibmiz. Mana bu yerda hozir bizda to'g'ridagi sport hol bo'ladi. Ya'ni bu yerda studentlar sport bilan shug'ullanishi mumkin, bemalol xohlagan paytda shug'ullanishi mumkin. Bu yoq tomonimizda bizda yana boshqa ATB deyiladi, zdaniya, ya'ni yo'lda ham dars bo'ladi, oshxona bor, boshqa studentskiy rejim bor, o'sha bemalol qilishadi. Bu yog'i ham xuddi shunaqa. Bu yerda bibliotekamiz bor, library deydi, yana IB anaqamiz bor, ularni videoda ko'rsatib boramiz, harakat qilamiz. Keling, davom ettiramiz. Bunda Hojiakbar, bir shu universitet haqida bir ma'lumotni aytib ketsangiz. Nimaga siz ushbu universitet topshirgansiz? Sizni nima majburlagan? Kirganligingizdan xursandmisiz ushbu universitetga? Xo'p, to'g'risini aytgan bo'lsam, o'zi bu universitetga kirish tarix bo'lgan, ya'ni esimda borki, 6-chi adashmasam 7-sinf bo'lganimda mana shu odamlar bilan mashina o'tib ketardik va qarab ketardim. Mana shu universitetga bir kirarmikanman, yo'qmikan deb orzu qilardim-da. Mana Xudoga shukr, mana o'sha orzungiz bo'lgandan keyin mana 11-sinf topshirganimizdan keyin, kirganimizdan keyin juda ham xursand bo'lganmanki, ya'ni boshqacha tuyg'u-da, ya'ni o'zingiz xohlagan va maqsad qilib qo'ygan universitetga kirsangiz, bu boshqacha anaqa. Shuning uchun hozir juda ham baxtliman shu universitetga kirgandan yarasha. Men hozircha mana 2 yil o'qiyotgan bo'lsam, 2-kurs bo'lgan bo'lsam, juda ham katta taassurotli va yangi anaqalar o'rgandim, xudo xolasa. Yaxshi, zo'r. Qarang, mana ushbu universitetga bizga kelishimizda birinchi yordam bergan inson bu Hojiakbar do'stimiz bo'lsalar, ikkinchi yordam bergan inson bu Nodira opamla, to'g'ri? PR menejer bo'yicha shug'ullanadigan inson. Hop, hozir mana ular aytdilar, soat 10 ga men professorlarga aytib qo'yganman, o'shanga iloj bo'lsa, birinchi IB binosiga boringlar va professorlardan intervyu qilib olinglar dedilar. Biz hozir bu sport hallga va bu bino ATB deyiladi.
Ya'ni ATB nima deyish qatdan kelgan bu ismlar ATB degani ya'ni Amur Timur building deydi. Ya'ni mana shu ko'cha shunaqa nomlangan, shunaqa ism qo'yilgan bu yerga. IB degani Istiqlol building, ya'ni bu o'sha ko'chani nomiga qo'yilgan zdaniyalar bo'ladi. Yuring, endi hozir shu IB ga boramiz. Bu yoqdan yurib ketsa bo'ladi? Bu yoqdan ketamiz, bundoq anaqa bilan. Yuringlar. Endi davom ettirib ketursak. Yana Westminster haqida bir kirish jarayonlari qanaqa bo'ladi o'zi bu universitetga, Hoji akbar? Xo'p, kirish jarayonlari, ya'ni bu yerda ikkita fandan topshiriladi, ya'ni IELTS, ya'ni ingliz tili va matematikadan topshiriladi. Ya'ni IELTS topshirish kerak bo'ladi, minimalni bu 5,5 topshirish kerak bo'ladi IELTS. Undan tashqari matematika topshirish kerak, ya'ni admissioni bor. 40 ballni tepa olish kerak. Masalan, deylik, bemalol siz ishlasangiz, tayyorlansangiz, bemalol kirib ketsangiz bo'ladi. Undan tashqari kim bu yerda o'zini podkurslari bor, ya'ni 1 yil 2 yil o'qib turib o'zini podkurslarida bemalol kirib ketsangiz bo'ladi. Ichida внутренний ekzamen deydi, topshirsangiz bo'ladi ekan. Lekin ularda IELTS topshirilmaydi, faqat o'sha ichidagi anaqada ingliz tili bor, o'zining ekzamenlari va matematikasi bor. Atak IELTS topshirilmaydi. Zina bor, ehtiyot bo'linglar. Xo'p, chiqaveraylik tepaga, biz sekin chiqamiz. Assalomu alaykum. Davom ettiramiz. Xo'p, kelgan Hoji akbar, grantlar haqida ham aytib bersiz. Grantlarga kirish uchun bu yerda necha ball olishingiz kerak? IELTSlaringiz necha bo'lishi kerak? Xo'p, grantga keladigan bo'lsak, mana o'tgan yili 30 ta grant ajratildi, ya'ni Westminster to'lig'icha to'lab beryapti. Ya'ni u yoqqa kirish uchun birinchi navbatda IELTS 7 dan tepa bo'lishi kerak. Ya'ni kamida 7,5 8 bo'lsa juda ham zo'r bo'ladi. Kirish imtihoni matematikadan ham sizda 80 dan tepa bo'lishi kerak-da. Ya'ni o'zini spiskasi bo'ladi. O'sha spiska bo'yicha kim tepa ball olgan bo'lsa, o'shandan tepa ballni 30 tasi tanlab oladi-da, o'shandan keyin kelib chiqib tanlab oladi 30 ta studentni. Mana bu yil yana muhtaram prezident aytganlaridek ko'proq grant ajratilamiz deyishyapti. Shuning uchun xudo xolasa bu yil ko'proq grant aniq qilib, studentlar ham ko'proq kirishga tayyorlashyapti. Siz bilan ushbu tashrifga tayyorlanayotgan jarayonni bir ikkita videoda ko'rib chiqdim. Videoda aytishyapti, shu 20 ta grant viloyatinglar uchun, 10 ta grant Toshkentliklar uchun, to'g'rimi? Balkim, to'g'risi. Bu endi nima bo'ladiki, bitta общий beriladi, ya'ni sizni ballingizga, ya'ni topshirgan ballingizga matematika anaqalaringizda общий sizni IELTS bilan matematika qo'shganda o'shandan kelib chiqib grant ajratishadi. Keyin yana qo'shimchasiga anaqa edi. Grant uchun imtihonlar boshqa kuni bo'ladi, kontraktlar uchun imtihonlar alohida bo'ladi, to'g'rimi? Bu to'g'risini aytsam, bu haqida eshitmagan ekanman, lekin masalan biz topshirgan paytimiz bizda hamma topshirilardi, ya'ni o'zini onlayn anaqasi bor, platformasi emas, veb-sayti kirib bemalol o'sha registratsiya o'tiladi. Har xil kunlar, masalan, aprelda, mayda har xil ekzamenlar bor, o'sha registratsiya o'tiladi. O'tilgandan keyin bitta chaqirilib yoki onlayn yoki offlayn tarzda o'tilib, o'shandan kelib chiqib saralashib oladi. Biz o'tgan 2018-yil topshirayotgan shunaqa edi. Yaxshi. Zo'r. Keyin fakultetlar haqida aytib bersangiz bo'pti, Hoji akbar. Qanaqa fakultetlar bor? O'zingiz biznes menejment o'qiyman dedingiz. Nimaga ushbu fakultet tanlagansiz? Xo'p, bu yerda hozir paytda adashmasam 6 ta yoki 7 ta fakultet bor, ya'ni IT yo'nalishida bor, kim programmирование o'ynagisi kelsa, ikkinchisi ekonomika bor, keyin ekonomika finansiy bor. Bu ham уже bo'lib ekonomistlar uchun, kim bank sohasi, boshqa sohada o'qiyman desa bemalol bular bor. Bundan tashqari biznes menejment bor. Biznes menejment bu biznesga taalluqli, ya'ni kim biznes masalan xodimlar boshqarish yoki masalan biznes yo'nalishga ketaman desa, ularga bor. Undan tashqari kim bizda law deydi, ya'ni yuridik anaqa siyosat, ya'ni kim masalan deylik anaqa narsa bo'lar ekan. Ruschalab aytiring agar ingliz tilida. Lawyer deydi-yu, masalan deylik, lawyer agar yurist bo'lagisi kelsa, bemalol juda ham anaqalari zo'r. Bemalol lawyer bo'lib chiqmasalar, xuddi ana yuridik universitet berayotgandek xuddi направление beradi, polni sizga baza qilib berib, sizni specialist sifatida olib chiqadi. Keyin aytgancha, Nodir bilan aytayotgandilar, sizlar aytayotganinglarda aytib ketinglar, shuni ham Westminster ko'pchilik o'ylaydi, faqatgina shu biznesga ixtisoslashgan deb o'ylaydi. Yo'q, bunaqa emas. Bizda ekonomikani ham, shu aytayotganlarda low'ni ham, ya'ni shu siyosat deyiladi. Siyosatni ham, qonun qoidalarni ham qattiq o'rgatishadi degandek narsani aytib ketishgan. Ularga ham ixtisoslashgan ekan universitet. Hoji akbar, men kirganimiz bitta zo'r narsaga ahamiyat berdim-da. Qarang, har bitta bir 10 metr atrofi, 20 metr bir orasi o'rnalar bor ekan, ya'ni musor tashlash uchun. Bu ham o'sha universitet ichida tozalik, qattiq saqlanishligi uchun bo'lsa kerak. Undan tashqari, mana masalan deyman, hozir biroq bahor yoz kelyapti, mana bitta studentlar piknik qilishadi-da, dasturxonga yig'ishib, masalan deylik, pitsa va boshqa narsalar kelib piknik qilishadi. O'shandan kelib chiqib, bunaqa o'rnalar juda ham foydali bo'ladiki, masalan deylik, tashlab o'tirmaysiz, yoniga tashlab qo'yasiz, bo'ldi.
Mana shu yerda antik bir kinolar bo'ladi bizda, movie anaqalar, movie night deyiladi. Anti mundoq anaqalar bor, oti nima edi? Plakatlar bor, ya'ni mundoq ochishadi, bemalol filmlar kech payt studentlar bilan takoy atmosfera entertainment deyishadi, ekzamen tashqari. U ham juda ham zo'r anaqa studentlar orasida. O'zi shu aytishadi-yu, Westminster atmosferasi ham juda zo'r. Ko'pchilik bu yerga kirishini shu navbatdagi sabablardan biri ham menga atmosfera juda yoqadi. Bu yerdagi bolalarni bir bilan bir chiqishi, shu har xil bir eventlarni organizatsiya qilishi deb aytishadi. To'g'ri. Endi masalan, to'g'risini aytsam, o'zi juda ham atmosferasi zo'r. Masalan, bu universitetni hozirgi paytda juda ham yordam berganki, atmosfera. Ya'ni bu yerda bolalar shunaqaki, masalan, birlashib qanaqa startap qilishingiz mumkin, ya'ni birlash masalan komanda qilib yangi biznes qilishingiz mumkin yoki masalan deylik nima bo'lishi mumkin. Bizda o'zimiz shunaqa borki, SU deyiladi, ya'ni SU degani student union, ya'ni studentlar o'zi organizatsiya qiladi eventlarni. Xohlasangiz masalan deylik guest lecturelar qilishadi, ya'ni tadbirkorlar olib kelish mumkin, boshqalar olib kelish mumkin. Iloji masalan sport yo'nalishi bor, bizda har xil yo'nalishi bor, ya'ni sport tomonda bor, entertainment bor, information bor. Studentlar o'zi organizatsiya qilib shuni yana universitet tashqari yana o'zini qisqasini qo'shadi-da. Hoji Akbar yana bir narsani aytib ketdingiz-da. Yaqinda siz bilan bir gaplashib qolganimizda. Men o'qishga unaqa katta e'tibor bermas edim. Hozir oxirgi paytda o'qishimiz ko'payib ketgandan keyin o'qishimga kattaroq e'tibor berdim. Kutubxonalarda ko'proq dars qilishni boshladim. Men yangicha o'zimizga universitet kashf qildim. Bu yerda juda ham chegaralanmagan imkoniyatlar bor ekan bizga. Lekin biz student bo'lib turib, bulardan to'laqonli foydalanmayotgan ekanmiz. Faqatgina shu darsga kelib, darsdan chiqib ketayotgan ekanmiz degan fikr bildirdingiz-da. Mana yana qanaqa bir narsalarni o'zingizga kashf qildingiz? Mana masalan deylik, qarang, endi universitet kirdikda, mana masalan deylik o'quv mana birinchi yil juda ham zo'r bo'ladi. Ya'ni masalan deylik hozir savol kelaman. Birinchi yil baram o'rganib chiqadi-da, masalan deylik baram o'qishdan oldin bundoq o'rganasiz, ishdan oldin qanaqa o'zi вообще Westminster anaqa. Keyin mana sekin-sekin ishga to'g'ri ketasiz, masalan deylik boshqa anaqa как бы part time job deydi, shunaqa ishlaysizda. Hozir aytamanki, baram universitet boshqa gapda. Ya'ni masalan deylik shuncha masalan deylik kontrakt to'laysiz, anaqa qilasiz, lekin maza qilib o'qimasangiz boshqacha-da. Ichida masalan deylik shunaqa sport anaqalari bor, konkurslar bor, turnirlar bor, qatnashgisi keladi odammi? Mana hozir men qilayotganim, mana hozir paytda oxirgi endi ekzamen tayyorlash bo'lyapti. Shunga ko'proq e'tibor beryapmiz. Hozir paytda ko'p vaqtimiz shu yerda ajratilyaptiki, mana ichida ham bitta bizda bibliotekalarimiz bor. Ya'ni men bitta bemalol kirib, studentlarimiz masalan deylik o'qib, bemalol tayyorlanishlari mumkin. Undan tashqari kitoblarimiz ham bor. Hamma yo'nalish kitob, masalan deylik ekzamenga mosligi, boshqa yo'nalishda hammasi bor. Mana shunaqa hozir. Yaxshi, zo'r, ajoyib. To'g'risi men ham shu 2019-yil o'qish kirgan bo'lsam, Webster bilan Westminster kirganman-da. Onam bilan aytganlar, Westminster kirgan, binolari zo'r-ku deganlar, imkoniyatlari zo'r-ku deganlar. Shu Webster yangi ochilganligi va keyin shu yoshligimizda niyat bo'lardi, Amerikanskiy universitetida o'qish, Amerikaniki bo'lganligiga shu Websterni tanlab ketgan edik. Xudoga shukr, mana sizlardagi zo'r do'stlarimiz bor, Yoju universitetida, institutida yoki Westminster universitetida, Nega universitetida shunaqa bir do'stlarimiz bilan bir o'zaro bir suhbatlar olib boramiz va qaysi universitet, har bir o'zi universitet qarang o'zini yaxshi tomonlari bor-da. Hammasi shu faqatgina talabani o'ziga bog'liq. O'qiyman desa, любой joyda ham zo'r qilib o'qiyveradi-da. To'g'ri. Zo'r, ajoyib. Xo'p, davom ettirsak hozir unda, Hoji Akbar. Xo'p, unaqa kerak, hozir IB anaqamiz bor, mana bu building deyiladi. Ya'ni mana shu yerda hozir IB kirib, masalan, o'qituvchilarimiz bilan, lektorlar bilan hozir intervyu qilishga harakat qilamiz hozir. Yaxshi, bu binoda qanaqa darslar bo'ladi? Nimaga keyin bu IB building deb nomlangan? Xo'p, IB deyishga, ya'ni mana boya orqa tomonda, ya'ni Istiqlol Street deyiladi. Ya'ni ko'cha nomi bo'lgani uchun ham bu zdaniya shunaqa Istiqlol building deyiladi. Bu yerda ham bizda darslarimiz bo'ladiki, ya'ni har xil yo'nalishdada основной bu yerda rektorat o'tiradi, ya'ni staff o'tiradi, menejerlar, boshqa staff anaqalar. Masalan, rektorimizdan xonasi narada. Mana bu yerda hozir kiramiz, bu yerda ko'pincha studentlar kirgan joy, mana bu orqada. Bu orqa tomondan eshik ekan. Da, bu tomon har doim ochib turadi? Har doim ochib turadi bu joyi. Aslida student narada tomondan kirish mumkin, yo'lda уже masalan deylik staffga kiriladi. Mana bu yerda masalan bizda aslida security turadi, ya'ni безопасность kameralarni ko'rib o'tirsanglar bo'ladi. Sekin ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu yerda sekin kirdik. Bu birinchi etajimiz bo'ladi. Bu yerda masalan deylik, biz topshirgan paytda admission deyiladi, ya'ni mana shu kelib dokument topshirilar deydik. Anta keyin o'tib bitta manuallarni ko'rib ketdik, admission. Bu hozir qarang, nari tomondan kirgandan ishli chiroyli binosini ichki tomondan kirdik. Keyin bu yerda
kirishlarga juda qattiq nazorat qilishar ekanda, har kimga kirgizishmas ekanda. To'g'ri. Bu yerda aslında bu tomondan bizga staff kiradi, ya'ni studentlar kirish mumkin emas. Faqat o'qituvchilarga, masalan, direktoriyatga, anaqalarga kirish faqat mana shunda kiriladi. Mana bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Studentlarga masalan nari tomondan kiriladi, litseydagi o'quvchilarga o'rtadan kiriladi. Ya'ni tashqi tomonda bor, kiragan o'shda kiriladi. Yaxshi, zo'r. Hop, hozir bu yerda o'ng tomon nima, chap tomon nima? Va keyin ikkinchi etajlarda darsxonalar adashmasam. Mana aslida bitta ko'rishingiz mumkin, hamma joyga yozib qo'ygan auditoriya, qanaqa bo'limda, masalan, yana rektor qattixonasi, anaqalar, yordamchilari bemalol ko'rsatadi. Mana bu tomonda bizda aslında marketing отдел bo'ladi, marketing отдел bor. U tomonda уже anaqa rektorlar o'tiradi, meditsinskiy bor, ya'ni masalan deylik, shifoxonasi masalan deylik, sizlarga u narsa o'qib qolgan bo'lsa ko'rishingiz bo'ladi. Undan tashqari bu aslında shu, bitta bir ikkita xona bor, bu yerda ham darslar o'tiladi. Studentlarga ko'rsatib bo'ladi. Yuringlar. Hop. Undan tashqari mana bizda ham bitta lift ham bor. Endi kimdirlar masalan deylik, yoshdan kelib chiqib yoki masalan boshqa qanaqa bo'lib qolgan bo'lsa, lift bor, bemalol lift orqali ham chiqsa bo'ladi. Bu bino 3 etajda. 3 etajli bino. Cocktail room nima degani? Bu yerda ya'ni kompyuterxona, ya'ni masalan deylik biz statistika degan anaqalar borki, masalan IT bilan yo'nalish bo'lsa, bu yerda kompyuterlar bor. Kompyuterda bemalol ishlab anaqa qilsa bo'ladi. Agar anaqa bo'lgan bo'lsa, hozir yopiq ekan, dars bo'layotgan bo'lsa kerak, shuning uchun tepada hozir ko'rsataman. Yarim soat bo'lmadi, hali o'chib qolmadim. Bu yerda ham keyin благотворительный fondlar ham bormi? Men aytganimda sizlarga hali aytganimda SU bizda bor, ya'ni student union. Hamma yo'nalishni bizda qilishadi. Masalan, deylik bizda shunaqa bor yo'nalish, ya'ni social engagement, ya'ni bizda благотворительность qilishadi. Masalan, deylik muhtoj odamlarga yoki masalan deylik животныйlar deydi-ku, shunaqa питомец животный o'shalarga tashlab, masalan deylik bemalol Hayr-ehson qilishgan juda ham studentlarimiz yaxshi. Mana shu tashlab ketaverishadi. Yaxshi, zo'r. Xo'p, bu bizani ikkinchi etaj bo'ladi. Masalan, bu yerda ham aslida auditoriyalar, darsda har xil bo'ladi. Undan tashqari, masalan, bizda qanaqa mehmonlar kelsa, yoki masalan guest lecture deydi-ku, ya'ni mehmonlar bilan mana shu katta auditoriyalar bor. 30-40 kishiga o'shda bemalol intervyu formatida qilishadi-da. Yaxshi, zo'r. Qarang, bu nima? Sirasi kirishimiz Toshkentdagi Xalqaro Westminster Universiteti O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti Islom Karimovning tashabbusi bilan 2002-yil 16-yanvarda tashkil etilgan. Bular O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Islom Karimovga Toshkent Xalqaro Westminster Universitetining rahbari ramzi bo'lmish maxsus a'zo Westminster Universiteti rektori doktor Copeland tomonidan 2003-yil 6-may kuni taqdim etilgan. Bu prezidentimiz tomonidan berilgan, juda ham nima deslarkan, mag'rurlanamiz shunaqa berganlar bilan. Bu menimcha Westminster ham xalqaro universitetlar birinchisi-da, to'g'ri? Bu mana уже tashkil etganga уже 20 yilcha bo'lib qoldi Westminsterga. O'shandan beri mana hozircha saqlanib kelyapti. Mana bu zdание boshqalardan ko'ra eng qadimgi zdание, mana xudo xohlasa уже bir asrdan ko'p bo'lib qolishi mumkin. Mana 100 yilga yetib qoladi. Ya'ni eng bu такой исторический здание deydi-ku, o'sha zdaniyamizdan bittasi bu. Ko'rsatuvda hali pastdagi xonamiz bor edi, mana bitta bizda mana information deydi. Ya'ni bizda IT xonasi, mana shular deyilgan bu xona. Bu yerda ham ko'rsatuvda mana studentlar ishlayshadi. Bu yerda bemalol bu vaqt kirib o'tirsa bo'ladi. Dars bo'lmagan kuni, masalan, dars bo'lmagan payt, mana o'qituvchi dars o'tmasa, bemalol kirib darslar qilsa bo'ladi. Ya'ni o'zingizlik kurs work boshqa qanaqa bo'lsa, qilsangiz bo'ladi. Mana bitta bizda darslar bor, doskalar bor, bemalol hamma sharoitlar bor. Internet har doim hammasida bor. Bu IT ga ixtisoslashgan xona, adashmasam? Bu endi masalan deylik, masalan pat IT emas, masalan bizning yo'nalishimizda statistika degan har xil QM degan yo'nalish bor, ya'ni matematika bilan bog'liq. U narsada masalan har xil programma orqali qilinadi. Bu kompyuterlarda biz bemalol kirib ishlashimiz mumkin. Zo'r. Bu iqtisod xonasida Bloomberg asvoy financelar. Da. Aslida finansvoy, ya'ni moliya tomonidan ishlaydiganlar ko'proq mana shu xona bo'ladi. Bu kompyuterlarda endi o'zligini o'sha diplom ishlarini, har xil narsalarni yozishadi. Kurs worklari, diplomlari, masalan boshqa research qilaman deganlarga ham juda ham yaxshi xonada. Zo'r. Ikki chiqib ketishdan ko'rsatadi, masalan bir telefon o'chirib qo'yish kerak, yeyish mumkin emas, anaqa qilish mumkin emas. Imam yozib qo'ygan nimadan, qatgacha, masalan, nechta hammasidan. Zo'r, ajoyib. Bu auditoriyalarimiz ana hozir ko'rsatib bo'ladi. Keyin qarang, mana yurib ketyapmiz.
har anaqada rasmlar ko'p ekanda bu yerda. Nimaga sizni fikringizcha bunaqa rasmlarga katta ahamiyat berishgan shu universitetda? Yo o'zligida shu iskustvoga, xudojestvoga qiziqish bormi? Ko'rib turganingiz mana bitta hozir gullar ko'p, anaqa boshqalar ko'p. Ya'ni universitet o'zi ham juda yaxshi ko'radigan tabiiylikni, masalan, anaqaligini. Shuning uchun ham to'g'risini aytsam, ham hozir keyin e'tibor berish boshladim. Juda ham ko'p rasmlar bor, to'g'ri. Ham oddiylikda, ya'ni oddiylik berganki, juda chuqur ma'nodagi ularni ko'rish kerak. Xo'p, yaxshi, davom etamiz unda. Hozir bizni qayerga boramiz? Mana bu yoqda bizda auditoriyalar bor. Mana bitta masalan staff room bor. Stafflarga ham bino oshxonalari bor. O'zlarini kirib, masalan, deylik, o'zlariga ovqat qilib, bino o'tirishlari mumkin. Yaxshi. Bu yerda tualet vannalari, bu yerda yana xuddi shunaqa auditoriya, kompyuter bilan xona auditoriya. Bu yerda уже boshqa отдел. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, hurmatli do'stlar, hammanglar yaxshimisizlar, sog'-omonmisizlar? Sizlarga Regbooks nashriyoti nomidan bir murojaatnoma yo'llayotgandik. Xabarlaringiz bor, Regbooks butun respublika bo'yicha testlar, qo'llanmalar chiqazib, o'sha o'quvchilarimizga, ustozlarimizga, siz azizlarga bir foydali kontentlar tayyorlab boryapmiz. Allohga ming qadar shukr. Albatta biz mana shunday foydali kontent tayyorlashimizda va sizlarga yetkazishimizda, sizlarni bir rag'batlantirish, sizlarni xursand qilishimizda bizning asosiy homiyimiz Registon o'quv markazi bo'ladi. Registon o'quv markaziga biz hamisha rahmat aytamiz va albatta bu yo'lda ulardan hamisha ko'mak olganmiz. Homiylikdan tashqari biz ulardan ilhom olamiz. Ustoz butun Registonni ustozlari maslahatlari va ularni yillab yig'ilgan tajribalaridan kelib chiqib qo'llanmalar tayyorlaymiz, testlar tayyorlaymiz, bepul testlar o'tkazamiz, hattoki ularni shu mehnati, ularni bizga juda katta yordami turibdi. Bu bizni muvaffaqiyatimiz ortida. Biz siz aziz ustozlardan, repetitor ustozlardan bir iltimos qilmoqchi edik bugun, agar imkoniyatlaringiz bo'lsa. Ya'ni qanaqa hozir yil brendini aniqlash uchun ovoz yig'ish, ovoz berish jarayoni davom etyapti. Biz hozir Registon o'quv markaziga bir yordam tariqasida ularni g'olib bo'lishiga hissamizni qo'shmoqchimiz. Qanaqa? Hozir bizni mana bu videomiz tagida link beramiz. O'sha linkda ovoz berish mumkin. Uni qanday ovoz berishi haqida o'sha video orqali ham tushuntirilgan. Sizlardan iltimos qiladiganimiz shundaki, siz bizni do'stimiz bo'lasiz. Siz bilan biz bir jamoamiz, bir oilamiz. Inshaalloh sizlar bilan hali yuqori marralarga erishamiz. Bu yuqori marralarga erishishimizda asosiy bizga yordamchi bo'lgan Registonni bir qo'llashimiz kerak. Sizlardan iltimos o'zlaringiz va o'quvchilaringiz bilan birgalashib, bilamiz sizlarni ham do'stinglar ko'p, sizlarni ham yaqininglar ko'p, o'sha yaqinlar bilan birgalashib shu Registonga bir ovoz bersanglar va ularni bir g'olib qilsak, Xudo xolasa, g'olib bo'lsa inshaalloh, aniq bilamizki, ular g'olib bo'lsa, bundan ham ilhomlanib, yana ham zo'r kontentlar, yana zo'r qo'llanmalar va umuman ta'limning rivojiga hissa qo'shish jarayonida juda kuchli bir motivatsiya bo'lardi, ularga bir turtki bo'lardi. Davayt sizlardan iltimos, agar yo'q demasanglar, sizlarga og'irlik qilmasa, bizga bizni do'stimiz sifatida, bizni yaqinimiz sifatida Registon o'quv markaziga ovoz bersanglar. Hammalaringni Alloh panohida saqlasin, ishlarga omad tilaymiz. Xudo xolasa, o'qitayotgan o'quvchilar yuzlaringizni yorug' qilsin. Biz sizlar bilan hamisha birgamiz. Xudo xolasa, bundan ham yuqori marralarda birgalashib, yorug' yuz bilan, yaxshi kayfiyat bilan ko'rishib yurishlik hammamizga nasib qilsin. Alloh sizlarni panohida saqlasin, sog' bo'linglar, charchamanglar. Sizlardan kutamiz. Hozir men linkini tashab qo'yamiz, videoni tashab qo'yamiz. Shunda guruhinglarga, o'zingizlarning o'quvchilaringizga yetkazib, davayte ovoz beringlar, bizni do'stimiz bo'ladi. Toshkentda biz bilan birga hamkorimiz bo'ladi. Bularni qo'llashimiz kerak deb, ularga ham bir tushuntirib, yordam tariqasida shu narsani bir tashkillashtirib bersanglar, juda ham xursand bo'lardik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlarga omad tilaymiz, sog' bo'linglar. O'z brend mana bu yerda ko'rsatilgan, makon pastda chiziqcha brend pastda chiziqcha bor. O'zi o'z brend deb yozsangiz ham chiqib keladi internetdan. Demak, start tugmasini bosasiz. Start tugmasini bosganingizdan keyin siz uchun qulay bo'lgan o'zbek yoki rus tilini tanlash chiqib keladi. Tilni tanlaganingizdan keyin mana bu yerda sizga chiqib keladi svetofor yoki bo'lmasa gulni tanlang degan mana bu yerda yozuv turibdi. O'sha yozuvga e'tibor berasiz. O'sha yozuvda qaysini bosish kerakligi ko'rsatilsa, o'shani bosib nima qilinaveradi. Hozir bizga svetofor ko'rsatilgan. Demak, svetoforni bosdik. Mana
demak telefon raqamingizni kiriting deyapti. Raqam bilan o'rtoqlashadigan joyi bor. Mana bu yerda mana shu yerdagi raqam bilan o'rtoqlashing degan joyini bosasiz, o'zi kontakt yuboradi. Mana shu ulangan mana telefonnikini. Yubordingiz, qabul qilishni bosamiz, ya'ni bizga qoidalar tanishtirib, qoidalar bilan tanishmiz. Demak, ovoz berish degan knopka turibdi bu yerda. Mana ovoz berishni bosganimizdan keyin yuqorida hamma ro'yxatlar chiqib keladi, hamma kompaniya nimalardagi tashkilotlardagi. Mana bu yerda bizga kerak bo'ladigani chet tili o'quv markazi, chet tili kurslari va o'quv markazi degan bo'lim bor. O'shanga kiramiz biz. Kirganingizda sizga mana bu yerda chiqib keladi. Mana Registon LC ga ovoz berib yuborishingiz kerak bo'ladi. Mana Registon LC ga ovoz berdik. Rahmat ovoz berganingiz uchun. Lectures from mana hozir o'qituvchilar xonasiga kelamiz, adashmasam, hojatda. Unda lecture yozilgan, mana bu yerda ko'rsatiladi ismlari, kimda o'tiradi, anaqalari, hammaning xonasi bor, o'zining staffi. Qamalda orqaga tushib qolgansiz. Orqaga tushib qolgansiz. Hop, mana bu yerda ham Ma'murjon aka Rahimov ko'rib qoldim, bular ham dars beradilar. Da, bilaman. Ma'murjon aka videolarni ko'rsanglar bo'ladi. Eng faktorda biznes bo'yicha 99 ta g'oya berganlar, eng mashhur ko'rsatuvlardan biri. So good morning, Professor. Good morning. Yeah, perfect. Thank you. How are you? Good, thank you. Thank you for coming. Thank you. Good to have you here. Thank you, Professor. We came from the Registan Learning Center and our own blog, and we are making a video for the people who want to be students of Westminster University or other universities. So we are discovering what's here, how's the opportunities for the students. So could you introduce yourself, please? Absolutely. Can I close the door? Yes, absolutely. So, Farin Alan Rush, I'm Professor of Business Studies here. I've been here 1 year. Westminster is a really interesting and unique place. It's one of the best private institutions in the country. It's distinguished for its ability to provide an environment for the students where they can grow and learn and interact with other students. Facilities we have are amazing. The faculty and my experience as a foreigner working here, it's been really, really wonderful. I've been touched by the hospitality and the kindness of the faculty and the staff here and the people in general. Also the ability to make friends easily, to enjoy cultural activities, to be exposed to different things. The location of the university being in the center, its connections with the business community, innovation labs and all kind of entrepreneur support. So if someone wants to learn and grow, it is a place for them. But if they choose to not to do that, then it's their loss, really. So we're providing, everything is being provided. The management is very supportive. Mm-hmm. And it's reflected in everything they do here. Mm-hmm. It has been a great experience for me personally. Mm-hmm. Right. And I could see that the students, we do come out of our way to help students as much as possible whenever they need to. So they need extra hours, we spend extra hours. They need extra time, we spend extra time. So again, it comes back to the individual students. But as far as the institution, it's really nice and unique and helpful and supportive. Again, the people. It's all about the people. It's not just and the program. The program is a British program, and we are. It's really, really British, and we work in collaboration, high collaboration with Westminster. So everything is standardized and benchmarked against the British system. So it's really for those who wants to really make a difference in their life, then they will find the support to do so. For those who decide not to, it will be their loss. Great. Thank you for counting several points about this great university, Professor Alan Rush. We really appreciate it. And then
hozir bilan e'tibor bergan bo'lsanglar, juda ham bir foydali, zo'r fikrlarni aytib ketdilar. Ushbu qisqa 2 minut ichida men o'zim uchun juda ham ko'p narsani bilib oldim bu universitet haqida. Tashqaridagi ko'plab tadbirkorlar bilan, ya'ni o'sha korxonalar bilan birgalikda hamkorlikda ishlash haqida va keyin shu Westminster bilan Angliyada joylashgan ushbu universitet bilan ham qattiq hamkorlikda ishlashi va ta'lim nazoratida bo'lishligi haqida ham juda bir qiziqarli narsalarni aytib ketdilar. We can continue, Professor. Could you just talk about your experience and why did you choose this university? Yeah, it's a unique university. It's one of the best, if it's not probably the best, in my opinion, in the country. And so I was working in England before I came here, and Westminster University in England said, look, we have our sister university in Uzbekistan, and they are in need of expertise and faculty. And for me, the history of, I was reading from early age about the history of the country and history of Bukhara, Samarkand, and Tashkent, and the Silk Road, and I fell in love with this part of the world early on in my life, and I always looked for an opportunity to see this unique part of the world. And then a few years ago, there was a book called The Silk Road by a professor from Cambridge University who also highlighted the importance of Khwarizm and Samarkand and Bukhara, and that even enticed me even more. But when I came here, I was touched by the kindness of the people. People were extremely, and this reflected in the staff and the people I work with. They're really helpful, supportive. I didn't feel stress at all living here. So it's a unique opportunity for outsiders to come in and share their experience with Uzbekistan. If they want to contribute to knowledge, if they want to contribute to youth, if they want to contribute to the international community, they have the chance to do so. This is a place to share and interact with others and to grow. For both personally, it's been personal growth experience for me. I get to learn a lot and be more patient and appreciate the different aspects, the beauty of this country in different ways. I was in Samarkand recently, I was in Bukhara as well the weekend before, and you cannot have enough of this country really. Students are very kind and nice, and they have a thirst for learning, and when we see students who really want to learn and express the desire and put the effort, we give extra effort from our side and extra time, and that's give me satisfactory feeling that someone want to learn and I can help and I can make difference in their life. And we can see that regularly, that we can make a difference in people's lives. Whenever I can make a difference in people's lives, that gives me personal satisfaction. I could do more here than I could do in England. I could make more difference here maybe than I can do in England. So this is my personal position, and I wouldn't have it any other way. I wouldn't have it any other way. Interesting. Really good. I hope that you are talking sincerely. I would not talk unless it's sincerely. Yeah, I hope that it's the truth that you are speaking, because you are. We just thinking like Uzbek people, we do not love our country as you do. Sometimes, unfortunately, you have you see, there are 2-3 things here. One is Central Asia is one of the most unadvertised regions in the world, unfortunately. Well, the second thing is Central Asia is growing and will continue to experience growth. I mean, this year it's been reported there is growth in Uzbekistan. Unfortunately, Azerbaijan has been very successful in advertising their country. Not Uzbekistan, not Kazakhstan, not Tajikistan or Turkmenistan, no. And this is very unfortunate. So you need to do better. And then also the people, why are you here? It's different stages, different missions in life. My mission is I'm an educator, to contribute to. And then this is the home of Bukhara and Samarkand and Khwarizm, and this is a unique place. Unfortunately, people cannot see it. Unfortunately, if people cannot see that, then it's our job to make them see the beauty of what this place has to offer. And then also, so for me, for an outsider can see and appreciate that.
But it's very unfortunate people cannot see and appreciate what they have. What they have is a lot, yeah, and very unfortunate. We could see and appreciate that. Nowhere is perfect. Nobody is perfect. We all have our shortcomings and our faults, but still, I mean, it's one of the safest countries in the world, top 5 safest countries in the world, one of the most beautiful cities in the world, and well designed. People are very kind. The weather is amazing. Plus, the COVID and restrictions in Europe, especially in England, has been terrible and horrible. I mean, it's very difficult to live in such conditions. Here, it's been more pleasant experience under COVID. I have not experienced any problems personally. So it's been a wonderful experience, thank God. Touch wood, as they say. But you have to be able to appreciate what you have and promote it. It is unfortunate to see outsiders have this love and affection to the country, and some people ask me, why are you here? I don't want to be here, I want to leave. Like seriously, when you leave, yes, you could learn when you leave, but you will struggle. Yeah. For me, it is different objectives and different stage in my life. I want to enjoy what this country has to offer, the culture, the language, the food, the weather, and the opportunity to share my experience with people here. So our objectives are different. People maybe want to look for economic opportunities, so their motives are different. My motives are completely different. As an educator, I have different objectives in life and different goals. So but you need to have more appreciation and promotion of Uzbekistan and its importance and throughout history and importance today and in the future. This is probably one of the best places in Central Asia to be. Great. Thank you very much, Professor Rush. Yeah, I also really enjoyed. Actually, e'tibor bergan bo'lsangiz juda ham zo'r narsani aytib ketdilar. Mana shu joyni alohida kesib olib, o'zbek tiliga tarjima qilib yuklasang ham zo'r bo'ladi. Nimaga mana biz oldindan oqqan suvni qadri yo'q degandagi gapda juda bir ajoyib narsani aytib beryaptilar va inglizini o'rganayotgan do'stlarimizga zo'r expression ishlatib ketdilar, touch wood degan, ya'ni ko'z tegmasin degandek, to'g'rimi? Mana shu expressionni ham bir o'zingiz uchun o'rganib olsangiz bo'ladi. Thank you, Professor. Thank you very much. Nice meeting you. Yeah. All the best. I'm very happy to have you guys here and share my experience with you. Thank you for asking me to share my experience. This is an extra touch. Thank you. Thank you, Professor. It was very interesting to know much more about you. Anytime. Thank you. All the best. Wish you best of luck. Take care. Thank you very much. Thank you very much. Yeah, good luck with your career. Thank you. And if you need any help here in Uzbekistan, any tours, we are always here to help you. And also, we actually invite you to our learning center also. Sure. If you are interested more in education. Where is it? We have 8 branches in Tashkent, and the nearest is in Yaksaray, here in this district, and we can just give you our invitations. Sure. We will send to. I'll be happy to come back. I'll be happy. And actually, I also came to that learning center recently, and I discovered that we have our own publishing books. We also publish different books. Our mission is also to support the education, to make the education better. And yes, we are creating different kinds of tests and books for the youth of Uzbekistan in order they got the better education. And this company is called like Reg Books. Right. Yeah, and then we just share with all the teachers whose students are getting high bands from their tests. That's very good. Your English is very good, by the way. I'm very impressed with your English. Thank you very much. Thank you, Professor. Nice to meet you. Yeah, good luck with your career. Nice to meet you too. Likewise. Thank you very much. Davom etamiz. Mana to'g'risi, men maza qildim. Ushbu professor bilan gaplashib, sizlar ham menimcha maza qilgan bo'lsanglar kerak. Juda ham bir zo'r narsa aytib berdi. Hoji aka, odam xursand bo'ladi. Qarang, 2-3 dan beri universitetga boramiz. 2-3 martadan beri shu BMUga bordik, yoki mana farmatsevtikaga bordik, yoki mana shu xalqaro universitet Westminsterga bordik. Kelayotgan professorlarni O'zbekiston haqida aytayotgan fikrlari ajoyib. Menga hozir ham bitta g'oya kelib qoldi. Mana shu hamma aytayotgan professorlarning fikrini birlashtirgan holda ham bitta bir video qilish kerak ekanda. Juda ham mana qarang, biz o'zimizga unchalik e'tibor qaratmaymiz, qanaqa bir go'zal yurtda yashayotganligimizga. Aytayotgan fikrlarni hozir men o'zim ham maksimal solib ketdim-da, to'g'risi. Yanada shu O'zbekistonning rivojlanishi kattaroq hissa qo'shishga bir sababchi bo'laylik degandek fikrlar ham o'zimdan o'tdi, to'g'risi.
Ajoyib. Qayerga keyin boramiz? Hop, ketdik. Mana bu yerda hozir biz yo'l bor, ya'ni libraryga deydi, ya'ni kutubxonamizga mana shu yerdan kirishimiz mumkin. Aynan o'tirgandan ko'ra mana bu yerda yo'limiz bor, ko'rsatib ketamiz. To'g'ri ketamiz. Davom etamiz. Mana unda Hoji Akbar aytdilar, kutubxonaga boramiz-da. Sal tezroq yuramiz. Tamom. Hoji Akbar aytib bering, kutubxonasi haqida, qanaqa kitoblar bor? Kutubxonasi qachondan boshlab ish boshlagan va ichida xilma-xilligi, o'quvchilar qanchalik kelib tayyorlana oladi, liboy vaqt kelisha oladimi? Hop. Kutubxonamiz bizda 3 qavatdan iborat, yo'q, keyingisidan ancha kiramiz. 3 qavatdan iborat bo'lib, bizda aytganimiz studentlar masalan, ertalab soat 9 dan kech payt soat 8 gacha bemalol darslarni qilib o'tirishlar bo'ladi. Bizda yana undan tashqari pastda yana silent room deydi, ya'ni kitobxona bor, ya'ni kutubxona, ya'ni u yerda gapirish mumkin emas, jimjitlik. Ramtimda sekin kirsa bo'ladi. O'sha kirsa bo'ladi. Mana hozir bu joyimiz studentlar o'zlari sumkalarini, masalan, qolgan suvlarni olib kirish mumkin emas, shu yerga tashlab ketishadi. Mana shu aytganimga bemalol sumka tashlab ketasizlar-da, u yoqqa masalan ruchka, notebook anaqa kitobni qilib kirib ketish bo'ladi. Yaqin narsalar bilan kirish mumkin emas. Qarang, bu yerda kirayotganing nimani tekshiradi mana bu narsa? Bu yerda mana masalan deylik, sumkalar bilan yoki boshqa narsa bilan kirish mumkin emas. Odam o'tiradi, aqlani, ya'ni tekshiradi. Bu yoqqa masalan deylik, aytganimda ham yozib qo'ygan ovqatlarni boshqalarga kirish mumkin emas bo'ladi. И yana undan tashqari холодный deydi-ku narsalar, takoy. O'spirin narsalar bilan olib kirish mumkin emas, yosh mumkin emas hammasi. Mana bu yerda hop, bu yoqqa kirishdan oldin mana bu yerda bizda silent room degan ham pastda ko'rishlar mumkin. Hop. Hani baribir Westminster atmosferasi boshqacha. O'qiganlar kelib ketadi. Mana bu yerda bizda reading club deydi, ya'ni bizda shunaqa klub bor, kitob klubi. Mana shu bemalol kirib, odamlar bemalol diskus qilishadi, ya'ni ideyalar bilan, masalan deylik, mulohalashadi, yangi narsa insightlar olib o'qishib, mana shu yerda reading club deyiladi. Hop. Bu tomonga pastga tushamiz. Hozir bu yerda bizga kutubxonamizda mana shu yerda kitob olib, bemalol o'qish mumkin. Nari boshqa binomi? Bu mana bu o'tirishadi, ko'rsataman. Bu yerda biz rasmlarda o'zbek deydi. Oddiylik. Milliylik. Oddiylik. Mana bu silent room deyiladi. Mana bu yerda kutubxona. Hamma yo'nalishda masalan deylik, o'qishingiz kerak bo'lgan hamma kitoblar bor. Mana kitob olishdan oldin biz avvallanib keladi, informationga aytilasiz, masalan, yozdirasizlar, masalan, 1 kungami, 2 kunga qaysi kitob aytasizlar, u yozib qo'yasizlarga. 1 kungami, 2 kungami anaqa. Chunki masalan deylik, yo'da o'z ajishkasi bor. O'g'irlab ketolmaysizda, u yozib qo'yadi. Undan tashqari shtraflar bor. Shu. Mana ko'rsanglar. Hidlarga chiqib turadi, hidlar. Yo'shak maskani eshitdim-da, mazali. Haqiqatan o'sha kitoblarni, hidlardan odam maza qiladi. Aytib keting, qanaqa kitoblar bor bo'limda? Hop, mana kitoblar qanaqa bo'lganki, mana bitta bizda yozib qo'ygan, mana har bir yo'nalish yozib qo'ygan. Masalan, bu yerda IT bor. IT kitoblari mana, masalan, algoritm, SP, visual hammasidan mana yozib qo'ygan. И mana qaysidan mana bitta ikkimizda kirsa ID'lar bor. Qaysi kitoblar nima yozib qo'ygan hammasida. Bu IT, anti ekonomika hammasida yozib qo'ygan. Sekinki kirsa bilan mana bitta gaplashish mumkin emas o'zi. Такой fokus berib ishlaydigan odamlarga juda ham zo'r xona. Shovqin-yu, ham harakat ko'rsatadi, ekonomika, boshqa kitoblar hammasidan bor. Ko'p deganda. Mana bu yerda biznes ketgan, marketing, anaqa HR. Ko'rakali ham aytib qo'yaylik. Sizlar mana Westminsterni bilib olinglar. 2002-yil ochilgan, o'sha 19 yil tajribaga ega universitet. Hozir sizlar BMGda o'qisanglarmi, Websterda o'qisanglarmi yoki shu boshqa yangi ochilgan universitetlarda o'qisanglarmi, nimaga bizda bunaqa joylar yo'q demaylar. Chunki Westminsterdan sirasi bunaqa paydo bo'lib qolmagan, to'g'rimi? Hammasi ish jarayonlarida sekin-sekin kelgan. Aytmoqchi bo'lganimiz, boriga shukr qilib, yo'g'iga ham shukr qilish kerak. Masalan, hozir paytda bu yerda ham shu o'sib kitoblar ham menimcha shu vaqtda jarayon sekin-sekin kelgan. Mana o'sha juda ko'p imkoniyatlar bor. Hammasi o'quvchi, talabani o'ziga bog'liq. Qancha ko'p o'qiyman desa, ham imkoniyatlari bor. Xohlagan kerak, o'qisa bo'ladi, to'g'ri. Ajoyib. Mana bu yerda bizda keyin studentlar o'tirishadi, dars qilib, aytganimdek, fokuslik kerak bo'lsa, bu yerda o'tirib anta joylar bor. Hammasi ko'rib anaqa qilsa. Akamizdan intervyu olaylik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bitta bir intervyu olsak bo'ladimi aka sizdan? Qarshi emasmisiz? Shu o'qishingiz haqida bir aytib bersangiz, bizlarni ko'rayotgan do'stlarimizga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamaysizmi? Qarashlar, masalan, taqolaman. Sizga shart emas sizga. O'zingizni tanishtirib ketsangiz, aka. Ismingiz nima?
Nechinchi kursda o'qiysiz? Islom Karimovning 4-kurs talabasiman. Ben fakultetida. Aynan bizga tajribali studentlarni chiqdi-da, 4-kursda ekanlar, ajoyib. Aka, o'qish haqida aytib bersangiz bo'pti, imkoniyatlari, sharoitlari. O'qishimizda Xudoga shukr, hamma sharoitlar mavjud. Mana ko'rib turibsizlar, hamma yo'nalishga mos bo'lgan kitoblarimiz bor. Qonun deysizlarmi, iqtisod deysizlarmi, matematika, oliy matematika hamma yo'nalishlarda demak kitob topsangiz bo'ladi. Bemalol kelib kutubxonada men eng ko'p vaqtimni kutubxonada sarflayman, to'g'risini aytsam. Hozirgi davrda demak bizda imtihonlar payti. Hozir imtihonlarga tayyorgarlik ketyapti. Umuman olganda o'qishimizda hamma sharoit bor. Demak kantinlarimiz bor, bemalol o'tirib ovqatlanib, bo'sh vaqtlarda demak ko'rgan bo'lsanglar bolalar o'z ko'chalarda anaqalarni ustida, o'tlarning ustida o'tirishib bemalol dars qilishyapti. Bir-birlar bilan gaplashib, o'yinlar o'ynab, hamma sharoitlar bor. Mana qani, 4 yildan beri shu yerda ekansiz. Hamma sharoitlar bor deyapsiz. O'sha bu yil o'qish bitirasiz, to'g'rimi? Inshaalloh. Keyin qayerga ishga kirmoqchisiz yoki magistraturani davom ettirmoqchimisiz? Bundan keyin ishlash imkoniyatlari qanaqa? Bu hamma menimcha 4-kurs bo'lgan talabalarga beriladigan eng ko'p savollar. Demak, bu nima deydi ingliz tilida klishe bo'lib qolgan. Klishe degani demak o'sha ko'p takrorlanib turadi bu narsa. Lekin stereotiplarni yo'qotishimiz kerak. Ayniqsa hozirgi mana kirib bizani o'qishga kirmoqchi bo'layotgan talabalarga yoki kirib qo'yib, mana afsuslanib qoladi-yu, nimaga kirdim, nega bunaqa bo'ldi. Yo'q, bunaqa narsani yo'qotish kerak. O'qishdan keyin обязательно ishlar bo'ladi. Mana misol uchun realniy fakt bir hafta oldin bizda demak job fair degan o'sha ko'rgazmamiz bo'ldi. Bu yerda hamma O'zbekiston, даже international kompaniyalardan kelib, demak bizdan ayniqsa 3-4-kurs talabalarini tanlab olishadi. Albatta o'sha CV, ya'ni rezyume orqali, rezyumelarda o'sha oldin ishlagan joyinglar, даже ishlamagan bo'lsanglar ham ba'zi bir kompaniyalar demak nima deydi? Yosh kandidatlar, которые bilimga ega va ishga chanqoq bo'lgan energetik talabalarni baribir talab qilishadi, обязательно. U ish topolmayman, unaqa bo'ladi, Westminster, Singapurga unaqa narsa o'ylash kerak emas, обязательно. Наоборот bizga mana ingliz tilini, rus tilini, qo'shimcha yana ko'p bolalarimiz bor, yapon, koreys tillarini bilishadi. Til bilamiz, xudo xolasa ish bor, inshaalloh. Yaxshi, zo'r. Magistraturalar haqida qanaqa bir ma'lumotlaringiz bor? Xo'p, magistraturamizda hozirgi davrda demak, agar adashmayotgan bo'lsam, 4 ta fakultet bo'yicha yo'nalishlari bor. Biznes, IT yo'nalishida va bizning mana iqtisod yo'nalishimizda va qonun yo'nalishida fakultetlar bor. Qonun yo'nalishi adashmasam O'zbekiston qonunini o'tmaydi. Ya'ni ko'proq o'sha Westminster o'zi London Accredited University bo'lganligi uchun o'sha London based qonun o'tiladi bizda. Demak, iqtisod yo'nalishida xudo xolisa o'zimga ham niyat bor. Agar Alloh nasib qilgan bo'lsa, magistraturga ham kirib o'qiymiz. Zo'r, sizga omad tilab qolamiz, aka. O'qishlaringizga omad. Sog' bo'ling, xursand bo'ldik. Bir shirin, yaxshi o'zingiz fikrlaringizni o'ylashganingiz uchun bu bizga, bizning ko'rakni o'rtoqlarimizga ancha foydali bo'ladi. Rahmat aka. Biz Registon o'quv markazidan keldik. Mana bu ham bir narsadan qaraylik, keyingi safarlar Registondan sovg'a-povg'alar olishimiz kerak ekan. Registon o'quv markazidan keldik. Mana shu yerda bir kirmoqchi bo'lgan o'quvchilarga universitetlarni ko'rsatib beraylik degan niyatda o'zimizga maqsad qilib qo'yganmiz. O'shani bir ichlarini, sharoitlarini sekin ko'rsatib yurdik. Men o'zim Webster universitetida o'qiyman, 2-kurs. Sheriklarim transportni Websterda va boshqa joylarda Websterda o'qishaman. Bu do'stimiz Hojiakbar ana bizani kelishimizga bir sababchi bo'ldilar. Kelinglar bizaniki ham ko'rsatinglar deb Westminsterga sekin bir ichlarini, sharoitlarini ko'rsatib chiqmoqchimiz, aka. Rahmat, sog' bo'ling, xursand bo'ldim. O'sha universitetda ham saviyasi baland bo'lgandan keyin, kirish qiyin bo'lgandan keyin yoki o'qitish qiyin bo'lgandan keyin talabalari ham o'ziga yarasha bir bilimli, ziyoli insonlar bo'ladi. Mana qarang, biriktaringlar suhbatlashib, mana dunyoqarash, fikrlash, odamlar bilan muomala qilish, san'atlari ham boshqachada. Odam xursand bo'ladi. Xo'p,
Hozir demak davom etamizmi? Da. Davom etamiz mana aytganimdek mana bu yerda. Javob ko'ramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Intervyuga bo'lamizmi? Qarshimisiz? Shu o'qishinglar haqida bir fikrlaringizni aytib ketsangiz, xursand bo'lardik. Мы пришли с Регионального учебного центра. Мы делаем видео про этот университет. Мы показываем здесь обстоятельства профессора, как Обзор вообще студенческой жизни. делаем. И вы можете порекомендовать ваш университет нашим зрителям. Почему нужно выбрать этот университет? Что делает этот университет уникален, чем другие университеты в Узбекистане? В вашем мнении. И можете представиться, пожалуйста? Здравствуйте, меня зовут Софина Шарипова, я студентка 4-го курса, направление экономика с финансами. И я выбрала этот университет, потому что считаю, что здесь очень много квалифицированных кадров, которые имеют профессорскую степень, особенно на нашем направлении экономики. И я думаю, что данный университет подходит для тех, кто хочет стимул для роста, обрести больше знаний в какой-то определенной сфере, будь то юриспруденция, экономика, финансы или бизнес. Отлично. Вот вы тоже уже оказываетесь здесь 4-й курс, да? Какие ваши планы? Где вы будете работать после этого университета? Есть ли хорошие возможности для выпускников? В первую очередь, наш университет заботится о трудоустройстве, дальнейшем трудоустройстве наших студентов. У нас есть каждый год ежегодная ярмарка вакансий, Career Day, и, например, она прошла 8-9 апреля. В наш университет приходят представители различных банков, и различных предприятий и так далее, предлагают как стажировки, так и full-time job. И это зависит от нас все. Да, конечно, это зависит от нашего опыта, от наших навыков, но наш университет заботится о том, да, чтобы большинство было трудоустроено по окончании, или же они могут предложить какие-то дальнейшие пути развития в магистратуре, да? Да, для учебы Отлично. на магистратуре. Отлично. Как здесь, так и за рубежом. Отлично. Как раз вы сейчас только что я хотел закончить, но вы сказали за рубежом. Давайте поговорим про этот университет. Возможности обучения за рубеж. Потому что вот вы у вас есть опыт, уже 4-й курс. Были ли возможности у вас трансфер сделать этот университет на другие университеты? Какие там возможности? К сожалению, не было, потому что именно наше направление не... Именно такое направление, как Economics with Finance, не предоставлено в учебе в Вестминстере в Лондоне, хотя трансфер был возможен для других направлений, как IT, и, если не ошибаюсь, еще бизнес. Эти направления имели возможность перевода на 1 год в Вестминстер в Лондоне. Так, если вы захотите после первого курса, то вы можете сами найти любой университет за рубежом, который вас интересует. Когда вы будете перевести в Вестминстерский в Лондон, они спросят вас еще другие платы на некоторые вещи? Оплата производится в соответствии с их регламентом, и сумма другая. Другая. Да. И просто вы имеете доступ, чтобы переводиться с Westminster Ташкент в Westminster Лондон. Но другие будут суммы. Конечно. И возможности. В соответствии с их, да. Отлично. Тогда это тоже все зависит от вас. Тоже вы сами тоже можете перевести в другие университеты. Да? Я не ограничиваюсь Вестминстером в Лондоне. Да, отлично. Кстати, ваше желание к поступающим? Я желаю им всем, чтобы они поступили в тот университет, который они хотят. И главное найти то, что они ищут от высшего учебного заведения, будь то общение, будь то социальная культура и знания, которые они обретут для дальнейшего развития в их карьере. Отлично. Спасибо вам большое. Удачи вам. Yaxshi suhbatlar bo'ldi. Men o'ylaymanki, mana sizlarga ham suhbatimiz yoqyapti. Agar suhbatimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, videoni do'stlarga ulashinglar. Zero shu sizlar sababli yana bir necha o'quvchilar ushbu universitetni hali beri kashf qilinmagan ajoyib ma'lumotlarni kashf qilishadi. Shu do'stlarimiz yordami bilan va albatta ushbu videomiz sizga foydali bo'lgan bo'lsa, do'stlarga ulashinglar va like bosinglar, kommentda o'zinglarning fikringlarni qoldiringlar. Qaysi universitetga borishimiz haqida fikringlarni qoldirsanglar bo'ladi. Xo'p, mana kelyapmiz asosiy joyga, yig'lar bir bo'ldim studentlarimiz
tayinlangan joy, ekzamenlarga, mana masalan ko'rib turibsizlar, bitta darslar bo'lyapti onlayn tarzda, bemalol ko'rib qilishsa bo'ladi. Ha, aytgancha. Hozir anaqa-yu, sizlarda o'qishlar onlayn bo'lyaptimi yoki offlayn bo'lyapti? Bizda hozir qanaqa bo'lyaptiki, mana leksiyalarimiz, ya'ni leksiyalar onlayn tarzda bo'lyapti. Seminar degani, ya'ni masalan har o'zining guruh bor, guruh bo'lingan, ularga offlayn tarzda bo'ladi. Ya'ni masalan leksiyada katta zal bo'ladi-ku, 3-4 ta guruh bitta qilib onlayn o'tiryapti. Bu ya'ni anaqalarni studentlarni himoyasini o'ylab, virus olib qilayotgan ish. Hammasi o'sha bir sog'liq salomatligini o'ylagan holda. Davom etamiz. Tashabbus. Mana bu yerda bu ham такой library mana kimdir kiraman desa, masalan, kitob olishga o'tirgan joyi bu. Kitoblarni olib shu yerda o'tirsa bo'ladi. Kitoblarni pastdan olishsa bo'ladi. Da kitob olib chiqib ketasiz, aytganimdek o'shaning registratsiya qilib olib ketasiz. Masalan, yo'nalishingiz bo'yicha qaysi kun, necha kun yozib ketasiz, xohlagancha xolis universitet tashqari yoki universitet ichida o'qib o'tirsangiz ham bo'ladi bemalol. Qarayman, e'tibor beryapman, rasmlar bor-ku. Hammasi O'zbekiston rasmlarini qo'yganda. To'g'ri. Nima bir bunda ham qanaqadir sabab bormi ekan siz fikringizcha? Endi men o'ylashimcha endi birinchidan tabiiy beryapti, ya'ni O'zbekiston bo'lgani uchun ham o'zbek muhitini berish uchun masalan O'zbekiston turib ham shu davlat anaqasini atmosfera deydi, ya'ni feelingsni qilish bo'yicha deb o'ylayman. Shuning ko'rsatma juda ham zo'rligi. Ajoyib. Mana o'shanga e'tibor beraman. Rasmni haqiqatdan internetdan olib pechat qilib qo'yilmaganda. To'g'ri. O'zi bir mehr bergan rasmga o'xshaydi. To'g'ri. Mana bu ya'ni asosiy joyimiz bu library hisoblanadi. Ya'ni mana aytganimdek sizlarga studentlarimiz bemalol o'tirib dars qilgan joylar. Mana даже hamma sharoitlar yaratilgan. Mana doskalarimiz bor. Masalan, doskalar qilib bemalol to'g'ri yozsa bo'ladi. Undan tashqari bu yerda mana bu yerda bizga kitoblar qilingan. Kitoblar olib, o'qib qilishsa bo'ladi. Bundan kutubxona ekanda. Mana bu o'sha kutubxonaga shu katta e'tibor qaratilgan ekanda. Mana aytganimdek kutubxona 3 qavatdan iborat, ya'ni birinchi etajda aytganimdek narsalarni qoldirsa bo'ladi, narsalarni qoldirib, boshqa ishlar bor. Ikkinchi etaj bilan uchinchi etaj aslida o'tirgan joy, dars qilib bemalol kurslar bemalol gaplashib o'tirsa bo'ladi. Zo'r, mana bu yerda ham qaranglar, yozib qo'yishibdi, Learning Resource Center haqida. Hozir biz 3-floorda ekanmiz. Hozir biz 3-floordamiz. Mana ya'ni LRC building deyiladi. Mana bu yerda mana bookslar, faction hammasi bor. Ikkinchisi mana main area, ya'ni aslida o'tirgan joylarimiz. Hammasi yo'q. Internet bor, Wi-Fi hammasi studentlar o'ylab qilingan, bemalol foydalanib qilsa bo'ladi. Zo'r, yuring davom etamiz. Hozir biz hojiklar nimalarni yana ko'rib ketsak bo'ladi. Endi bu yerda nimalar bir suhbatlashsak bo'ladi. Mana endi bu yerda masalan aytganimdek mana xuddi qarang anaqalarga borganmiz-ku, Ground Zero, C-Space, Coworking markazlariga. Mana shunaqa bir alohida joylar qilib qo'yishadi. Universitetda ham o'quvchilar, talabalarni o'ylab, imkoniyatlaridan kelib chiqib, mana shunaqa joylarni qilib qo'yishi. To'g'ri. Mana shunaqa team masalan bizda guruh worklar bo'ladi, ya'ni komanda bo'lib ishlaydigan joylar, o'shaning uchun masalan fokusga yoki bitta bo'lib ishlashga juda ham qulay joylar. Mana bu yerda bittaki nari tomonlarda ham bor, ya'ni pastlarda ham ko'rsatib bo'ladi. Shunaqa. Ajoyib. Mana bu yoq уже основной joy, mana ko'rasizlar, sekin ko'rsatib bo'ladi. Anaqa bir vaqtda Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev kelganlarida menimcha mana shu bo'ladi. Ko'pincha mana katta tadbirlarimiz ham masalan guest lecture deymiz, mana shu yerda bemalol qilinadi. Hamma sharoitlar yaratib studentlar uchun, stafflar uchun qilingan joy. Ko'rsatib bo'ladi. Xo'p. Xohlasanglar pastdan ketishimiz ham mumkin, yana u yoqdan chiqib ketishimiz ham mumkin. Meni ham kursoshim o'tiribdilar, birov-birovga g'ulomov degan. Intervyu ketamizmi? Farqi ketdik hozir. Xohlasanglar ham tushib ketishimiz ham mumkin, pastdan mundoq tushish ham mumkin. Qayerga ketishamiz hozir? Pastdan chiqib ketamiz-da. Mana shundan tushib ketdik. Yuring bo'ldi. Men hozirda Men aytganim juda ham hozir payt ekzamen bo'layotgan payt uchun hamma tayyorgarlik, ham ekzamenlar bilan ko'rib turibsizlar. Haqiqatan qarang, hozir уже o'quvchilar ko'p darsi bo'lmayapti. Menimcha hamma уже imtihonlarga tayyorgarlik. Imtihonga tayyorgarlik ham joyga ketyapti. Doskalar ham to'liq imkoniyati bor ekanda o'quvchilarga. 3 ga borib qo'yishdi, bemalol hamma xohlagancha bir foydalansa bo'ladi. Shunaqa. Ko'rsa bo'ladi. Ajoyib. Kelinglar, o'rtog'imni ham bir intervyu olib ketamiz. Bemalol. Fikr uchun. Uyalmaydi. Kamerada uyalmasa aka. Yagona kelamiz. Assalomu alaykum. Marhamat, sanoatsiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Biz hozir video otdik, Registon o'quv markazidan keldik. Universitetga havas qildik. Bu men o'rtog'im, marhamat, litseyda birgalikda o'qiganmiz. Marhamat, mana o'zingizni ham bir fikrlaringizni aytib ketsangiz, ushbu universitetlar haqida
Nimaga ushbu universitet tanladingiz o'zi? Bir sizga shunaqa qiziqarli savollarimiz bor. Hop, o'zi 2 yil bo'ldi, ikkinchi kurs bitiryapman. O'qish yoqdi, IT fakultetidaman. Yaxshi fakultet, men uchun yoqdi. Tanlagan sababim o'zi Amerikaga ketishim kerak edi, o'xshamagan. Keyin O'zbekistonda Westminster to'pligiga kiradi baribir. Westminster tanlab olganman. Yaxshi, zo'r. Qarang, mana siz hozir o'qish jarayonida ishni ham birga olib ketyapsiz. Bizlar bilan ulashib turasiz-ku. Endi mana shu haqida yoritsak bir ozgincha. O'qish bilan ishni ushlash qiyin emasmi? To'g'risini aytsam qiyin bo'ladi, chunki O'sha qayerda ishlashingizni ham aytib keting qisqacha. Logistikada ishlayman, logbook отделida. Kechqurun ishlayman, ertalab o'qishga kelishga to'g'ri keladi, qiyinroq bo'ladi, to'g'risi. O'qish chunki bizda oson emas, IT fakultetida bitta dars o'tkazdingizmi, keyingi dars ulab ketish qiyin bo'ladi. Lekin birinchi yil bo'ldi, ebladim, Xudoga shukr, o'xshyapti poka. No qiyin, oson emas. Endi qiyinchilik bo'lgan narsani orqasidan bir oyat bor edi, adashmasam. Har bir qiyinchilikdan so'ng osonlik, yengillik kelaver degandek. Xuddi mana bu yoqda ham qiyinchilik bo'lganini orqasida bir o'zini foydalari ham bor deb bilamanmi? Ya'ni hech narsa bir oson bo'lib qolmaydi. Siz mana ushbu universitetga kirishga ham qancha bir harakat qilgansiz, mehnat qilgansiz. Mana kelgan qaranglar, o'qishga kirish unchalik qiyin bo'lmasa ham aytib ketyaptilar do'stimiz, o'qish jarayonlari qiyin degandek fikr bildirib ketyaptilar. O'qish oson emas, Westminsterda ko'plar aytadi, oson, shunaqa stereotiplar bo'ladi, lekin unaqa narsa yo'q. Bino qanaqa bino edi? Amur Temur building. Amur Temur building. Shu Amur Temur ko'chasi joylashganligi uchun shunaqa edi. Bu haykal haqida ham bir gapirib ketaylik. Nimaga bu qo'yilgan Power of Knowledge with Gratitude to Westminster University in Tashkent from Graduates. Sculpture Toshnazarov UF. Ular qilib berishgan nima? Bular qilib berishgan, shunaqa skulptura qilib berishgan, mana shunaqa. Ya'ni bilim bu sila deydi-ku, ya'ni sila bu bizning o'shaning uchun такой необычный qilib bizning universitet uchun bu qilingan narsa turadi. Ya'ni LSTXga kirishingizda kitoblar, ya'ni kitob anaqasini berib turadigan narsa. Ajoyib, haqiqatdan qaranglar mana. Bizga o'xshab ko'p gamburgerlarni yo'rib qorin qo'yib olgan kitob kam o'qiydi, bu yerda kichkinagina bir ko'p kitoblar o'qiydi, qizcha og'irroq bilim jihatdan bir o'lchanganda. O'shanga sizlarga ham tavsiya qilamiz. Bo'sh vaqtinglar bo'ldimi? Juda ham ko'plab kitoblar bor. Sen bo'l mana hozir Asahi Books to'g'rimi? Juda ham zo'r dunyoga mashhur bo'lgan kitoblarni o'zbek tiliga tarjimalar qilishadi. Vaqtinglarni bo'sh o'tkazmanglar. Mana shunaqa bir foydali kitoblarni kuniga hatto bir betdan, 2 betdan o'qisanglar ham o'zingiz uchun foydali bo'ladi. Shu bilan birgalikda Hojiakbar do'stimizning bizneslari bor. Books degan. Books bu mana bularni ham mana misol uchun qanaqa kitoblar kerak bo'lsa, bemalol hozir topish juda oson-da. Bemalol mana bularga ham yozib o'zingizga shu foydali kitoblarni olsanglar bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri, bemalol qilsa bo'ladi. Zo'r, davom ettiramiz bunda Hojiakbar. Hop, davom etamiz. Bizda hop, sport joylari bor, basketbol o'ynash uchun tashqari joylar, bizda futbol joylar bor. Bemalol liseyda studentlar chiqib, darsdan chiqib, o'ynasanglar bo'ladi. Men ham okalardan ham bir intervyu olamiz. Qaranglar, o'qish jarayonida bular formalarda shug'ullanishadi. Assalomu alaykum. Hormang, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Shu universitetda o'qiysiz, adashmasam? Universitet emas, litseyda o'qiyman. Ha, litseyda o'qiysiz. Ajoyib, mana litseyda o'qiydigan do'stimizlarni ham ko'rib qoldik. Zo'r. Litsey bilan universitet birlashtirganligi sizlarga qiyinchiliklar tug'dirmaydimi? To'g'risini aytsam, nabarot bu qiyinchiliklar emas, yaxshiliklar olib keladi. Ko'pincha tanishlar, networking deyiladi bu narsa. Ko'p tanishlar olamiz, ko'p maslahatlar olamiz darslardan. Yaxshiliklari ko'p demoqchiman. Yaxshi, mana litsey tanlaganingizga sizga nima sababchi bo'lgan? Nimaga Westminster litseyini tanlagansiz? Birinchidan bu litsey O'zbekistonda va O'rta Osiyoda eng zo'r hisoblanadi. Shuning uchun o'zimni tasnamoqchi bo'lib topshirganman. Bu litsey, Interhouse va diplomatiyaga hammasiga kirganman. Va shu litseyni tanlaganman. Zo'r. Qarang, mana hozirgi bilamiz, hozirgi paytda o'sha 10-11-sinflar bo'lgan, 2 yil o'qiysiz. Litseyga kirsiz, yana 3 yil o'qiysiz. Nimaga siz litseyga shu vaqtingiz 3 yil yo'qotib bo'lsa, litsey tanlagansiz? Uning o'rniga maktab 2 yil o'qiganingiz yaxshi emasmidi? Litseyda hozir bizda 2 yil. Litsey ham 2 yil qilib qo'ygan. 2 yil. O'zi to'g'risini aytsam, bu yerda tanlashimdan mazmuni baho uchun emas, chunki baholari hammasi tushib ketadi avtomaticheski. Chunki bu yerda ilm, obrazovaniya kuchliroq, shuning uchun maktabga qaraganda
ko'pincha men yangi tanishlar, yangi o'rtoqlar uchun va yangi возможностьlar uchun kelganman botga. Zo'r, ajoyib. Qolganlarga ham kirish tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman. Litsey qachondan boshlanadi bunga kirish? Imtihonlari, dokument topshirish? Kirish o'tgan yil dokument topshirish iyunda edi. Bu yil yoziladi. Aniq datasi yo'q. Saytida bor hammasi. Zo'r, ajoyib. Любой ma'lumot kerak bo'lsa, bemalol shu o'zini veb-saytiga o'tib turib, aniq bir ma'lumotlar olsanglar bo'ladi. Abdurauf, sizga kattakon rahmat. O'qishlaringizga omad tilaymiz. Barcha sizga o'xshab tayyorlanayotgan bolalarga ham biz muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Sog' bo'ling, ishlaringizga omad. Davom ettiramizmi, Hoji aka? Echilgan? Чуть-чуть споримся. У меня один с мероприятия, мне надо успеть вас познакомить. Все, хорошо. Echib ketamiz. Ular yana nimalar haqida bizga aytib berasiz? Hozir mana ko'rasizlar, studentlar ancha ko'payyapti, hammasi sekin kelyapti universitetlarga. Biz oxirgi gap qo'yamiz. Demak, to'g'rimi 9 da kelganimizda ko'p o'quvchilar yo'q edi. Demak, O'quvchilar dars talabalar. Dars. Ha, endi shu dars. 9 ham darslarimiz bor. Pelmeni bo'ldi-da. Dama parada tugayapti. Soat 11 da parada tugaydi. Ya'ni anaqa bo'yicha, grafik bo'yicha. Lekin o'shaning uchun ham hozir studentlar ancha ko'p. Futbolda ham o'zini futbolni poyalari va futbolni joylari bor ekanda. Da mana bu yerda tashqiga futbol o'ynasa bo'ladi. Litseyda ham anaqasi yo'q buni. Xohlagan payt uni faqat naroddan bron qilib qo'yish kerak bo'ladi. Chunki o'ynaydiganlar juda ham ko'p. Bino ham zo'r chiroyli tushibdi. Qaraganingizda. Bu yangi binomiz. Sentrda joylashganligini eng katta sabablardan biri bo'lsa kerak. Mana xabaringlar bor, o'tgan yil ham Tim universiteti ochildi, adashmasam, oldingi o'tavering. Tim universiteti ochilgan edi. Tim universiteti ham bir yurtimizning eng oldi tadbirkorlari Zafar aka Hoshimov, Hikmat aka Abdurahmonov va yana rektorlarning ismlari Alisher aka Hasan, mana o'sha insonlarning yordamligi bilan o'sha universitet ham ochildi. Men so'radim ko'pchilik do'stlarimizdan, Timga kirgan, Westminsterga kirgan, boshqasiga kirgan, nimaga Timni tanlamadinglar desak, asosiy sababi juda ham bir chetroqda manzil ekan degandagi bir fikrni bildirishgan edi-da. Mana Westminsterga nimaga deyilsa, mana shu tajribasi, keyin bu joylashganligi ham ancha bir markazda bo'lganligi shu tanlaganmiz deb aytib o'tishgan edi. Endi anaqa, ya'ni joylashish ham juda ham katta plyus hisoblanadi. Endi Toshkent o'rtada hisoblangani uchun ham yuzga yoki boshqa ishga ham juda ham qulay joy bo'lgani uchun ham yana bitta plyus. Ha, endi bo'lmaydi. Aniq professionallar borish kerak ekanda. Keyin mana qarang, Tim ochilgandan keyin men o'rtog'im aytdim-ku, Zafarning o'rtog'i shu yerda o'qiydi, aytdilar-da. Bizda deydilar, yaxshi professorlarimiz Timga ketib qoldi dedilar. Qanchalik rost? Bo'ldi, shunaqa, lekin 3-4 ketganlar bo'ldi. Endi baribir ham bular o'zini karyerasi bordir, balki boshqa planlari bordir, ya'ni kelajagiga o'shaning uchun ham ketgan bo'lishi mumkin, lekin ko'p anaqalar, lektorlar, ya'ni o'zimiz o'qituvchilarimiz shu yerda. Hozir yana tanishimiz mumkin, hozir bir ikkita anaqalar bilan. Xo'p, mana bu zangimiz bilan ATB hisoblanadi. Yangi bizga kelyapti. Yildan yilga boramiz, yangi tashqi narsalar Londondan boshqa joydan ham kelishyapti. Ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu yerda bizda cruise joy, ya'ni ATB hisoblanadi. Mana bizda ask why deyiladi, ya'ni ask why nimaki, bu yerda biz studentlarga masalan spravka yoki masalan yordam kerak bo'lsa, masalan ishga, boshqa joyga bemalol kelib savollarga uchrashlari mumkin bo'ladi. Zo'r. Keyin 19 yoshga to'lganlik haqida 12-yanvar tug'ilganmi? 12-yanvar kuni Westminster 19 yoshga to'ldi. Xuddi Grantlar o'xshash, Space o'xshash shunaqa coworking centerlari bor. Bemalol kirib ko'rishlar bo'ladi. Mana bu yerda ham bizda studentlar o'tirib bemalol anaqa qilishadi. Shu bunaqa sharoitlar ko'p ekanda-ku. O'tirib bemalol qilsa bo'ladi. Ko'rib turibsizlar. O'tirishdi, ko'rishlar, dars qilib o'tirishibdi. Ajoyib. Bu yerda hozir biz intervyu olishga harakat qilamiz, bitta anaqamiz bilan. Ustozimiz bilan. Aslida bu tomon o'qituvchilar o'tirgan joy bo'ladi. Bu zangada. Dekanatimiz. Diversity of thinking, diversity in sporting activities. Ya'ni mana sportda ham har xil narsalarga bular ixtisoslashtirilgan. Mana futbol ham bor, badminton ham bor, basketbol ham bor. Bizda aytganimdek shu sport yo'nalishida har oy, har anaqa bo'yicha har xil internament, ya'ni turnirlar bo'ladi. Badminton, basketbol hamma yo'nalishda bemalol bu ham sport tomonidan ham juda ham afzal. Mana bunda blending the tradition of the British education with the cultural heritage of Uzbekistan. Haqiqatan men mana shu narsaga amin bo'ldim. Ya'ni shu Britaniyadan zo'r bilimni olib kelib O'zbekistonda Hasan akamlarning Mama Saidovning zo'r gaplari bor. Think globally, act locally deydilar. Ya'ni dunyo miqyosida fikrlar,
o'zingni miqyosingda Да. qo'llagan degandagi. To'g'ri, to'g'ri. Zo'r, davom ettiramiz. Можно сказать? Good morning, professor. Good evening. We came from Registan Learning Center, Okay. and we are making interesting video about your beautiful university. And it was very nice to discover this really interesting university. The diversity of faculty and the diversity of students is really amazing. So thank you for accepting us to your room and taking interview from you. And we have several questions. Sure. So could you introduce yourself, please? Sure, I'm the dean of the business school. And so I've been a dean since last October 2020. So I'm fairly recent in my job. And the reason I accepted the job actually is because I'm very enthusiastic and I think that Westminster has a great future and I want to be part of it. So that's one of the reasons I accepted the job as a dean of the business school. Well, we are really happy that you and other clever professors are coming here and teaching us. Just now we have talked with Professor Alan Rush, and he's also the ideas, he's also points about this university just was amazing. So could you just talk a bit about your major business? How is it so professional here? Well, first of all, we have a great faculty members, and as you know, what we would like to emphasize moving forward is internships, because we think that education is not only learning by reading books and watching videos, but also by doing. So internships will be a big part of the education received at Westminster. The second part that I would like to emphasize is entrepreneurship, because I think that we have a role to play in Uzbekistan, and we have the facilities for that and the expertise. So I think entrepreneurship is likely to be a core part of our curriculum. And finally, something that I would like to do moving forward is more exchange with other universities overseas, so that students can have an experience, an international experience. So that's the three areas that I would like to emphasize: entrepreneurship, internship, and exchange with foreign universities. Great. What kind of internships are students taking now? So right now, I don't know if you've seen the job fair last week, but it was very well attended by many well-known organizations, and the numbers would be too long to name today. But all the major firms were there. So it's not only internship, but also a job at the end of the 4 years. And I think that's what it is. Westminster, it's about receiving an education to be able to learn by yourself, but at the end, it has to translate into skills that provide a job. So I think that's the two parts of the education: the ability to learn on your own, and also the skills that you need to get your first job. Yes, great. Thank you, Professor. Could you just count some of the companies where the students are already taking or are already implementing the education that they learned from Westminster to the companies that they are working, if you have examples? Yeah, I mean KPMG or the EY where at the job fair. And that's the one that I've seen and discussed internship and jobs with. So all the major accounting firms are definitely interviewing on campus, and they not only do accounting but also consulting as well. So it's management accounting. Yeah, thank you. And then, as you could see, after this quarantine, many people were studying online. Yes? And while studying online, people just understood is studying for 4 years not too long, rather than studying for 1 year for business, for example, because there are lots of online courses, like Coursera or Udemy, where you can online study for not so expensive. So what's your opinion about this? Isn't 4 years for studying business and economics much more? Because maybe it can be learned in 1 year. What do you think about this? It depends what you intend to receive or to get from your education. If it's just skills, some skills you could get them within 1 semester. If it's the ability to learn, then it takes a bit longer.
And as I said, when you look at it, you have to look at what you learn during a class and also internship program and so on. So in my book, it's a bit longer. Now, of course, COVID has changed the way we look at the higher education. But fundamentally, you still need the ability to learn on your own, a certain maturity before you reach the business world. So it's just not only skills, it's the attitude and your own ability to absorb new information and process information, and that takes a bit longer. Interesting. Yeah, and as you know, here in Uzbekistan, new international universities are being opened year by year. Yeah. And I know you know them. And what do you think? What makes Westminster University unique than those universities? All right. So higher education is a very competitive industry, and it's a global industry. And I'm using the word industry, I think it's the right word. It's very competitive and it's very global. So it was just a matter of time before competitors would come to Tashkent and Uzbekistan. And moving forward, there will be other competitors. So indeed, you need to have, like any other enterprise, you need to have a competitive advantage. What is it that you do actually better than the other organizations? And I think at Westminster, what I intend to do is exactly what I said earlier, emphasize entrepreneurship, internships, and exchange with foreign universities. I think that's where we could have a competitive advantage. We also have, I think, the location. We are downtown, Tashkent. We have an outstanding faculty. So I think all these are competitive advantage. But moving forward, we have to compete. We have to be better than the other university. And I do actually welcome competition because usually it does help to achieve more. And I think that's what it is. Yeah, perfect. And I hope that we are not taking your much time, Professor. No, it's my pleasure to talk to you and to talk to the other students. Thank you, Professor. We appreciate it. And one of my last questions is about the syllabus, about what kind of books do you use to teach the students? Oh, this is this is a question that is a bit more complex because, of course, every module has its own book. And sometimes you don't actually need a book. For example, when I teach cases, I don't use a book. I use cases, Harvard cases, real business situation, because my courses are more kind of grounded into what's happening in the business world. So in my case, I don't use book, I use cases, and I'm assuming that every professor has a different way to teach the material. I mean the methods that you teach the students. What kind of methods do you use? So you have a mixed bag, and again, I'm not talking about simply me, but other professor. I think it's a mixed bag of book, cases, video, your own experience if you're a practitioner. If you're a practitioner, you can always illustrate what's in the book with example of what you've seen and what you've done in the real world. And I think that's the right mix actually, is when you can use a book and illustrate what's in the book with example that you have experienced yourself as a practitioner. Thank you very much. And the last thing, could you just say your advice for the people or for the parents who want to be the students of this Westminster University or who are struggling in choosing the right university? How should they choose it? So I think, the way I look at the business school is to train students to not only have this ability to learn on their own, but also to have the right business attitude. Business has not fundamentally changed. Employers want people they can trust, people who arrive on time, people who are properly dressed, people who can actually deal with customers and clients properly. So people who can be trusted, because at the end, business is about trust between you as an employer and an employee, but also with clients. So the attitude is probably as important as what you are learning in terms of learning from a book.
So that's, I think, what Westminster stands for. It's the ability to learn on your own and the business attitude that makes you successful in a business world which is highly, highly competitive. So I think that's in a nutshell, that's what we are. Interesting. Especially for me personally, it was very interesting to talk with you. Thank you for your time and thank you for your beautiful advice for us, for the students, for the young generation of Uzbekistan, because we need this kind of videos, this kind of interviews like you are giving for us, because we need to make good choices while doing, because this is a place which can make accurate our future, future career. So thank you very much, Professor. We appreciate it. That's why I came to Uzbekistan actually, is to have this opportunity to make a difference. Yeah. And I think that's what we are doing at Westminster. Thank you very much. Here. Thank you. If you need some help, my door is always open, and that's what I said to every student on campus. My door is always open to discuss your career, your objectives, your dream, whatever. I'm here. Yeah. Thank you very much, Professor. Thank you. Have a nice day. Thank you very much. Bu stol juda ko'p odamni yoqtiradigan joyi o'ziga yarada hisoblayman. Chunki men hozir stol deganim, balki men dedikangizlar esimga tushib qoldi. Pul aytish kerak, pulni nima ishlatish kerak-ku. To'g'ri. Mana bizda bu yoqda pre-kantin deyiladi. Pre-kantin degani, ya'ni masalan deylik, bu yerda ham o'tirib bemalol masalan suhbatlashsa bo'ladi, ko'rib turibsizlar, studentlar o'tirishdi. Takoy dars qiladi, bemalol televizor ham bor. Bu yerda har xil anaqalar, masalan deylik, eventlar bo'lsa, mana Career Center ko'rgan bo'lsanglar, kim nimalar qilyapti. Ular kelib, anaqa tadbirlar bo'ladi, o'sha aytib beradi, to'g'rimi? Menimcha. Seminarlar. Da. Aytganimizda bizda guest lecture bo'yicha shunaqa tadbirlar borki, bizga kelib, har xil masalan har xil yo'nalish, ekonomikami, ITmi, boshqa yo'nalish bo'yicha chaqirib, bemalol o'tishadi darslarni. Shirin mazali kelyapti o'sha. Degan ko'ramiz. Mana bu bizlar kantin hisoblanadi. Bizda bu yoqda mana o'tirgan joylarimiz. Bu yerda sizlar ko'zlar qo'lda yuvish uchun. Tozalik uchun hamda bor, ham sharoitlar bor. O'tganingizdan keyin, kamera oldinga o'tasizlar. Oldinga o'tamiz. Oldinga o'tganimizdan keyin mana bizda o'sha sekirdik. Bu adilabdan oldinga to'sib qo'yildi-da, что вот degan xirlari, вот ichib ketasiz degan niyatlar. Bu yoq aslida bizda o'tirib studentlar ovqatlanishadi. 4 soat ovqatlar juda ham shirin. Masalan, men o'zim har doim agar o'qishda bo'lsa qarshi o'tmayman. Chunki o'qishlar juda ham shirin deganda aytganimdek. Necha mana oddiy odam kelib masjidda ovqatlanmoqchi bo'lsa, mana oddiy talaba qancha bir pul ketadi mana masjidda ovqat yeyishga. Mana ko'rib turibsizlar, xuddi svetga o'xshab, stolga o'xshab qilingan. Xohlagan o'zingiz talab, masalan deylik, srednik 15 ming, 20 ming so'm atrofida qilsa bo'ladi. Endi bu yoq o'zi sizlar nima yeyishga bog'liq. Ya'ni bu yerdagi narxlar ham sizlar studentlarga kelib chiqib qilingan narxlar. Juda ham arzon. Zo'rgina o'ziga bilan gaplashib ko'ramiz. Agar qarshi bo'lishmasa, ko'rsatadi. Mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ular bizga orchi bo'ladi. Masalan, borib chaqirayapsizlar. Ovqatlarni hojatlar do'stim maqtab ko'rishni juda ham bir chiroq ovqatlar qilishadi. Sredniy o'quvchilar ko'pincha nimalardan sotib olishadi va qancha pulga ketadi bilmayman. Xolos, siz fikringiz bo'yicha. Kompotlar, salatlar bor. Hammasi qilingan sharoit uddalasi. Ro'zani ekan. Ovqat ko'rdi, yeydi. Ro'zaniga desam chiqadi, uzr-uzr. Ramazon oyida bu video olamiz. Ro'zaniga chiqib ketdi. Hozir sar qo'yganda ovqat yeb o'tiraveradi. Hozir videoga olib qo'ying, videoga olib bilan Instagramga qoladi. Bu ham shunaqa stol, bu yerda ham xuddi shunaqa o'tirib, yegan bulchka sotilgan joy. Endi bemalol o'tirib yeysiz. Xuddi ana o'xshab bemalol o'tirsangiz bo'ladi. Ajoyib. Suratlar buni alohida birinchi bilan bular hammasi bergan. Bizda shunaqa ham bor, ya'ni siz bergan klublar ham bor-da, endi sizlarga klublar bor, художественный, bo'lib tizib, masalan, portretlar qilishadi. Aytganimdek, bizda juda ham shunaqa yaxshiki, klublar juda ham ko'p-da. Hamma yo'nalish bo'yicha klublar bor. Xohlasangiz oratorskiy yoki xohlasangiz tansi bo'yicha, xohlasangiz
tizish bo'yicha, hamma yo'nalish bo'yicha anaqalar bor. Bu juda ham yaxshi deb hisoblayman. Chunki bu talantingizni, ya'ni yangi o'zingizni soft skills'ingizni bilmaganligingizni ochirishga juda ham yordam beradi deb o'ylayman. Ajoyib. Keyin qarang, ko'zim tushib qoldi. ACC bu buxgalteriya bo'yicha kurslar. Da, ha. Bu ham qanaqa? Sizlar Westminsterda o'rgatishadimi bu kursga yoki alohida sotib olish kerakmi o'qishga? SSC bu ikkalamiz anaqa hamkorlarimiz, masalan deylik, finans yo'nalishi bo'yicha yoki boshqa masalan financial bo'yicha bizda buxgalteriya yo'nalishi bor. O'sha bo'yicha masalan deylik, sizlar qiziqtirib shuni o'qisa bo'ladi, to'g'risini aytsam. Buni ham ko'rib keting, nima ekan bu? Bu bizda budka qilingan. Kelishganmidi? Xuddi Angliya stilida Westminster sifatida shunaqa budkalar bo'ladi-yu, shunga o'xshash sifatli qilingan. Ya'ni kofemi, sandvichlar, boshqa qanaqalar bemalol olib xarid qilishlar bo'ladi. Ha, bo'ldi, unchalik borib yozotgan. Hozir endi sport hol ko'rishimiz mumkin. Qayerda bizda sport eventlar bo'ladi, qayerda shug'ullanishadi. Ko'pincha o'zim ko'rib turasizlar, badminton shug'ullanaman. Qayerda nima qilamiz hozir ko'rsatib berishga harakat qilaman. Ha, siz badmintonni mana shu yerda shug'ullanasizmi? Da. Ajoyib. Ko'rasizlar, hozir juda ham tozda havo mana shu yozda вообще studentlar kelib o'tirib olishadi. Har qanaqalar bo'ladi. Hamma imkoniyat sharoitda o'quvchilar uchun. Da. Ajoyib. Hozir nima qilamiz yana? Qayerga boramiz? Hozir biz sport holga kiramiz. Shu ko'rib, masalan, sport holdan keyin qayerga qoldi? Keyin nariga kiramiz, yangi zdaniyaga kiramiz. Yangi zdaniya ko'rsatamiz, nari tomonda qurilgan yangi 5 etажkali zdaniyamiz. Ichida nima bor, ya'ni innovativ startaplar qayerda qilinadi, qayerda podдержка qilinadi. Ko'rsatamiz. Ana hozir aziz do'stlar, Tojikbar do'stimiz bizani sport saroyiga olib keldilar. Sport saroyida ham bor imkoniyatdan ko'rishga harakat qilamiz. Eng qiziq anaqadan bo'lsa kerak, kiraydi bemalol. Hop, kirgandan keyin mana bizda bu katta zalimiz, zakrit mana mini futbol o'ynashsa bo'ladi. Futbol uchun joylar. Mana bular Здравствуйте. Это у нас тренер по тренажерному залу наверху. Получается, вот bu yerda bilan razdevалка stavlarga, bu yerda sujatlarni kirib razdevалка qilsa bo'ladi. Hop, tepada bizda trenajyorni joy, ya'ni trenajyorni qilsa bo'ladi. Nari tomonda biz badminton. Hozir yurayapti. Mana nima bular? Hop, bular bizda mana yaqinda bizda spring party degan narsa bo'lgan edi. Ya'ni biz aytganimiz studentlar partiya qilishadi. Mana mana shu yerda katta olib turib, har xil partiyalar, ya'ni masalan bizda ham hamkorlarimiz bor, nimalar qilishadi, hammasi borib boriladi. Hop. Imomiyatda bizda keyin grafiklar borki, masalan deylik, badminton, basketbol, voleybol, futbol bo'yicha har tomondan grafik berilgan, nima qilishlari mumkin. Ha, demak, bu yerda sizlarda xuddi darslarga kirarkan-da roliga, to'g'rimi? Sportdan. Bu как dars kirmaydi, bu o'zingiz uchun. Mana shunaqa kunlar, masalan, bizda professional как бы o'zini Westminster sborniy komandalari bor, masalan, hamma yo'nalish bo'yicha. Mana shu kunlar bizda trenirovkalar bo'ladi. Masalan, kimdir professional shug'ullanaman desa, yoki boshqa anaqa bilan zalni anaqa olib turish uchun-da. Zalni o'sha arendaga olib shug'ullanish. Yo'q, arenda emas, bu yerda studentlar uchun tekin hammasi. Bu yerda o'sha masalan professional har sport doimiy shug'ullanadiganlar uchun xohlagan payt kelish mumkin. Bular sborniy komanda qatnashadiganlarni grafiklari qaysi kunda bo'ladi. Men Zohidov Alisher, badminton bo'yicha trenerman. Bu universitetda mana badmintonga qaratilgan nima bo'ladi? Sharoit juda ham zo'r. Endi boshida men hammasini etib, mana bunaqa deb menga shu sharoitni yaratib berishga ular juda ham навстречу yurishganda, menga o'ylayman bu yerda badminton uchun, настольный tennis uchun, futbol, basketbol uchun hammasi zo'r. Razdevалкалар qilingan, dushlari hammasi zo'r inobatga olingan, hammasida to'g'ri qilingan. Hammasi o'sha o'zini kontraktda puli ichida, ortiqcha puli to'lamaydi bu narsalarga. Yo'q. O'quvchi, shu talaba любой xohlagan vaqtda kelib shug'ullansa bo'ladimi? Sportlar bilan? Xohlagan paytda keladi. Men o'sha odam ko'p bo'lib ketishi mumkin. Bu yerda 4 minut agar odam o'qisa, agar bitta odam 2 soat, 3 soatdan bo'lsa ham, bu ham ko'p. Xohlagan shu, imенно 1 soat, 1,5 soat hisob almashib hamma bir kunda hammani o'tkazish qiyin. Bir hafta ichida yoki 1 oy ichida sekin-sekin majna qilib. Men Keldiyor Bahodir. Men sport markazi rahbari bo'lib ishlayman. Mana bu o'zingiz ko'ryapsizlar. Bu Westminster Universitetining sport zali, universal zali bu yo'g'ida 5 ta sport turini baravar 5 ta sport turini bilan shug'ullansa bo'ladi. Futbol, voleybol, basketbol, qo'l to'pi. Bu yoqda 3 ta plashatkamiz bor. Badmintonniki hamda stol tennisi stollari bor. 3 ta trenajyor zali.
yigitlar, erkaklar uchun, xodimlar uchun, talabalar uchun. Bundan tashqari yangi binomizda ayollar uchun bizada fitness sport zalimiz bor, alohida. Xohlaganlar bitta shug'ullanadi, bir xilda alohida shug'ullanadiganligi, ularga ham sharoit bor. Universitet tarafdan juda katta sharoitlar bergan sport bilan shug'ullanish bo'yicha talabalarga. Bu bizning sport zalimizdan foydalanish talabalar hamda xodimlar uchun. Mana asosiysi. Bor to'garaklar, mana 8-9 xil to'garagimiz bor. Treylerlar jalb etilgan bunga. Hamma to'garaklar bizda bepul, talabalar uchun, xodimlar uchun. To'garaklardan tashqari biza mana shu sport turlari bo'yicha tadbirlar o'tkazamiz. Ichki tadbirlar, buning ichida mahoratli talabalarni ajratib olib, shu universitetni nomidan boshqa katta tadbirlarda, davlat tadbirlarida, talabalar o'rtasida bo'ladigan sport tadbirlarida qatnashib kelamiz. Yomon natijalar ko'rsatayotganimiz yo'q hozirgi shu kungacha. Rahmat, Bahodir aka, nimaga shu universitetni tanlagansiz faoliyatingizni olib borish uchun? Bu yerda qanaqa bir boshqa ish joylaridan ajralib turgan tomonlari bor yoki shu talabalar bilan ishlash yoqadimi sizga? Yana qaysi tomonlar? Bu yerda birinchi navbatda universitetda xodimlarga bo'lgan sharoiti juda kuchli, har tomonlama. Anaqa ijtimoiy tarafdan qo'llab-quvvatlanadi xodimlar. Keyin talabalar juda ziyrak, o'tkir, nima deydi, ular bilan shug'ullanib, ular bilan ishlaganda odam o'zi bir dili quvonadi bunaqa talabalar ishlaganda. Nega sharoitlar ko'rasida, bunaqa sharoitlarda ko'pchilik shunaqa joyda ishlashga xohish bo'ladi. Studentlar bilan ishlash juda maroqli bizga, maroqli chunki bularda bizada asosan bizada darsga rejasiga kirmagan, misol grafikda yo'q, dars jadvalida yo'qda sport. Свободный посещение deymiz. Bolalar o'zini bo'sh vaqtida keladi, hamma sport bilan shug'ullanadi. Shunda ham bir talabalarning bir 80, yolg'on bo'lmasa 75-80% sport bilan kelib, kunning ikkinchi yarmi, bir xil birinchi yarmida o'qisa, ikkinchi yarmida keladi, ikkinchi yarmida o'qiganlar ertalab kelib shug'ullanadi. Bundan tashqari litseyni o'quvchilari shug'ullanadi, dars o'tadi kunning birinchi yarmi. Endi hozirgi shu bugungi shunaqa sal bo'shroq paytda, imtihonlar paytida, litseyda ham paka imtihonlari ketyapti, hamda bizda ikkinchi semestr imtihonlari ketayotgani uchun odam sal kam paytda. Hali kunning ikkinchi yarmida sekin ko'payishni boshlashadi. Ustiga hozir ro'za bo'lgan, shuni hisobiga. Boshqa paytlari bu yerda shu masofa yarim metr, 1 metr atrofida turgan masofada gaplashsa, bir-birimiz gapimizni eshitish qiyin bo'ladi, odamning shovqini ko'pligidan. Rahmat Bahodir aka, xursand bo'ldingiz siz bilan tanishib, to'g'risi maza qildik. Mana shunaqa sharoitlar biza talabalarga yaratilib berganidan biz juda ham xursandmiz. Shu hammasi o'zimizdan qo'limizda qolyapti, bir yaxshilab harakat qilib, yaxshilab mehnat qilib ishlash va shu bilim olganlikda bir qatorda shunaqa sportlar bilan ham shug'ullanib ketsak, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Sizga shu yerda bizga darsni berib qo'yganligingiz uchun, hissa qo'shganligingiz uchun rahmat deb qolamiz. Shu intervyuga ham rozi bo'lganligingiz uchun rahmat. Biza xohlasa bular ham yanada ko'plab shu tengdoshlarimizga, do'stlarimizga yetib borib, ular ham bir ilhom olib, yanada qattiqroq o'qib, mana shunaqa zo'r universitetda o'qiyman degan niyat, maqsad oldiga qo'yib olishsa, biz oldimizga qo'ygan maqsadga erishayotgan bo'lamiz. Shu bir tilaklaringizni aytib yuborsangiz endi shu yakuniy topshirmoqchi bo'lgan o'quvchilar. O'qishga topshirmoqchi bo'lgan talabalar, o'quvchilar ham, abituriyentlar bizning tilagimiz nima? Birinchi navbatda o'qishga harakat qilinglar, tayyorgarlikni kuchaytiringlar, o'qishga kirib olinglar. O'qishga kirib olsanglar, mana shu hamma sharoitlar, shart-sharoitlar sizlarning xizmatingizda bo'ladi. Xohlagan bo'sh paytingizda sport bilan shug'ullanasizlar, bilasizlar. Sport bu sog'liq garovi, sog'lom aql, tanda sog'lom aql degandek, sport bilan nima deydi? Shunaqa qilish kerakki, har bir odam sport bilan butun umrining oxirigacha yonma-yon olib borish kerak. Hayot bilan birga sportni. Chunki bu hayotda juda katta rol o'ynaydigan narsa. O'zini sog'lig'i uchun.
ayniqsa hozirgi pandemiya paytlarida ko'ryapsizlar, immunitetlarni kuchaytirish uchun, sog'lig'ini yaxshi ushlab turish uchun tilagim sport bilan shug'ullaninglar, o'qishga kiringlar. Rahmat Bahodir aka, sizga ham omadlaringiz bersin. Sog' bo'ling, charchamang, ishlaringizga omad tilab qolamiz. Fitness ham bormi bu yerda? Yo'q, bu yerda trenajyor ko'rdinglar. O'shani bitta ko'rib ketsak bo'ladimi shu? Trenajyor zallari ham bor ekan bu qo'shimchasiga. Bolalar shug'ullanishadi, oyoq kiyimda kirishsa. Meni artib tashlab kiringlar. Assalomu alaykum, hurmatli odamimiz kam dedim, imtihonlar hisobi. Shuni sizga xohlasangiz sekin aylantirib olib chiqsanglar bo'ladi. Bo'ldi. Bu yerda ham mana o'sha trenajyor imkoniyatlari ham ancha zo'r qilingan ekan. Xohlasangiz. Nima, yaxshi bo'ladi. Mana bitta bu hammasi bepul, masjidda o'qiydigan talabalar uchun. O'qiydigan talabalar uchun hammasi sport bilan shug'ullanish, hammasi bepul. Mana yengil trenajyor olingan bu yerda Texnogym firmasiniki. Bu hozir brend, yaxshi, juda kuchli brend hamda bunda bunaqa trenajyorlarda shug'ullanish ham zo'r. Biz ham baxtimizda qulay. Bu eski trenajyorlarimiz bizda endi rahbariyat tarafdan shunaqa mo'ljal borki, vaqt soati bilan 8 hammasini almashtirib, yangi bir xil Texnogym trenajyorlarga o'tkazish. Bu yerda qani, aytib o'tdingiz 4000 ga yaqin o'quvchi o'qiydi dedingiz. Birinchi savolim, bu yoqlarga qanaqa qilib kelishadi? Bir o'chirtib bo'lib qolmaydimi? Keyingisi qiz bolalar, o'g'il bola alohida shug'ullanishadimi? Yo'q, bu yerda grafik bor bizda. Soat trenajyorlarimiz soat 9 dan 8 gacha ishlaydi har kuni. Yakshanbadan tashqari. Bu yerda grafiki bor. Bolalar birinchi navbatda o'sha grafikka qaraydi, undan ham tashqari o'zini birinchi nima deydi, darsdan bo'shagan payti, darsiga xalaqit berish kerak emasdi. Darsdan bo'shagan payti kelishadi. Trenerlar shuni kontrolda olib yurishadi. Agarda bir paytda o'zida odam ko'payib ketmasligi uchun. O'shalarni saralab vaqtiga ajratib berishadi. Qizlar bo'lsa, qizlarga xohlovchilar bo'lsa, bemalol shu yerda shug'ullansa bo'ladi. Mana har bir toshlarimizni kichigidan to katta og'ir toshlargacha bor. Undan tashqari qizlar uchun alohida trenajyor zalimiz bor. Alohida bor. Bu yerda trenerimiz bor, ayol kishi u bilan ishlaydi. Qizlar bilan personalni shug'ullanishi mumkin. Tushunarli. Demak, alohida bor ekan imkoniyatlar. Tashqarida futbol qo'yamiz, yonida basketbol. Ko'rdik, juda ham zo'r imkoniyatlar bor ekan. Rahmat Bahodir aka, sizga ajratgan vaqtingizga, aytib berganingizga xursand bo'ldik. Ishlaringizga omad tilab qolamiz. Yuringlar, davom etamiz. Dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lsang, eng avval o'zingdan boshla. Registon o'quv markazi. Mana hozir sport holidan chiqdik. Endi hozir biz yangi qurgan zalimiz boramiz, 5 tashqari. Ya'ni bizda Innovate degan anaqamiz bor, klubimiz bor. Ya'ni u yerda o'zlarini startaplar bo'lsa, yangi g'oyalar bo'lsa, komanda bilan o'sha yordam beradigan, ya'ni sizga investitsiya, akselerator joylar bor, qanaqa qilib olib chiqsa bo'ladi, polностью tushuntirib berishadi hozir. Agar sizga hozir videomiz yoqayotgan bo'lsa, mana shu sharoitlar, Westminster ichida yoqayotgan bo'lsa, albatta like qo'yinglar va albatta kommentariy joyida o'zlaringiz izohini qoldirishingiz mumkin. Sizlarga yoqayaptimi, yo'qmi? Chunki bu bizga motivatsiya beradi, ya'ni qilishni qabul videolar qilishga. Hozir qarang, bu yerda mashinalar juda ko'p, to'g'rimi? Nariga bizlarni ham jami mashinani qo'yib qo'ygan. Hop, mashinalar bu yerda qolgan o'quvchilarniki ham, talabalarniki ham bor. Chiqib ketmoqchi bo'lsam, men poylab turaman, hozir shuncha o'quvchilarning chiqishini mashinasini. Endi bizda nima qilinganki, hamma mashina qo'yib qo'ysa, hamki ya'ni oynaning yoniga nomer qoldirishadi. Nomer qoldirib, odamga telefon qilib chaqirishadi. Kimdir darsga kirib qolishi mumkin, boshqa joyga qoldirgan bo'lishi mumkin, bunaqa. Ajoyib, mana bor ekan, shu to'kalar nomer ko'rsatamiz, keyin telefon qilishimiz. Da, nomer qoldiriladi, shu telefon qilib bemalol olib qo'yishadi ekan. Hop, zo'r. Davom etamiz. Mana hozir yangi bino ko'ryapmiz. Bu bino mana yil ochildi dedingiz. Bu mana binomiz, bu mana 2 semestr yaqin ochilgan binomiz bo'ldi. Ya'ni bu yerda bizda darslar o'tiladi. Mana birinchi darsimiz social life bor, ya'ni bu yerda ishlashga sharoitlar qilingan. Masalan, darsdan tashqari ko'rishga ko'ramiz hozir. Mana bu yerda xuddi bizdagi Face ID'larimiz bor. Davom etamiz. Xo'p, mana ko'rishingiz mumkin. Xonim, biz hozir birinchi darsdamiz va mana bitta biz studentlarimiz o'tirib bemalol dars qilishlari mumkin. Qolsa bir ko'rishingiz mumkin. Kirishingiz bilan chap qo'lga yo'l bor, o'ng qo'lga yo'l bor va tepaga yo'l bor. Xo'p. O'ng qo'lda liftlar bor, bir ikkita xonalar bor. Mana bu yerda bizda ya'ni hojatxonalar bor. Hojatxonalar bor. U yerda bizda lift bor, ya'ni tepa qavatga chiqish mumkin. Masalan, bizning zalimiz 6 etajga bo'lgani uchun lift orqali chiqishinglar mumkin. Xo'p, bu yerda bizda studentlar uchun joy qilingan, xuddi LRC o'xshab bemalol ko'rsanglar bo'ladi.
dars qiladigan joylar bemalol ko'risanglar bo'ladi. O'quvchilar hamma dars qilib o'tiribdi. Social life deydi, u yerda ham ko'rib bemalol dars qilishsa bo'ladi. Mana shunaqa muhit juda ko'p ekan. Buni haqiqatdan o'quvchiga talabiy foydali tomonlari ko'pmi, nima deb bilasiz? Men o'ylashimcha, men aytayotganim bu, ya'ni o'z ishlashda juda ham ko'p yordam beradi deb o'ylayman. Ya'ni bu muhitda, ya'ni masalan, team building deydi, ya'ni jamoa bilan ishlashda juda ham kuchli bo'ladi. Jamoa bilan ko'p ishlaydi, juda ham tashkil ko'pda. O'shaning uchun ham juda ham zo'r qilingan. Mana shu prezentatsiyalar qilish mumkin, eventlar qilinadi, har xil yana tadbirlar qilinishi mumkin. Bu juda ham foydali deb o'ylayman. Ajoyib. Davom etamiz. Yordamimiz ketdik. Hozir qayerga olib chiqasiz bizlarni? Hozir endi biz innovatsiya kiramiz, ya'ni aytgan joyimizda mana bitta bemalol hozir ko'rsatib qilishimiz mumkin. Chiqamiz? Mana bitta pastda. Innovate. To'xtang, uni o'qiylik. Join the strongest university innovation platform. Innovate. Mana bu yerda bir innovate degani, mana bizda innovatsiyalar ko'p paydo bo'ladi, ya'ni startaplar, masalan deylik, takoy biznes konsalting va boshqa qanaqa bo'yicha mana sizga yordam bergan, pajaj qilingan joylar, bu yerda nomerlar, veb-saytlar qoldirilgan. Ya'ni regularni bular har xil tadbirlar, har xil mitinglar bo'lsa, aytib berishadi. Ya'ni masalan deylik, korxonalar boshqalar kelib qolsa ham, men qilsa bo'ladi. Hozirlar bilan shuni ko'rsatishga harakat qilamiz. Ko'rsangiz bo'ladi. Mana bu yerda bizda bu yerda bizda shunaqa klub qilingan. Mana muhit ko'rsanglar bo'ladi, xuddi innovatsiyaga o'xshab. Xuddi bundan shu coworking markaziga o'xshatib qo'ygan ekan. Bu yerda endi shu o'zligi loyihalarga prezentatsiyalar qilib bersa kerak-da. Masalan, sizlar loyihalar bo'lsa, aytganimdek, bular sizga yordam berishadi. Startapni olib chiqishga, akseleratorga. Bizlar coachlarimiz bemalol yordam berib, anaqa qilishga harakat qilishadi. Keling tanishamiz bular bilan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Maska kiyish kerakmi? Yo'q, shart emas. Bizda bor-ku. Voy charchamayapsizmi? Yaxshimisizlar? Rahmat, Xudoga shukr. Biz Registon o'quv markazidan kelgan edik. Oldimizga sizlarga o'xshagan chiroyli universitetlarni, institutlarni ko'rsatib berishni maqsad qilib qo'yganmiz. Aylanib yurish jarayonida sizlarning universitetinglar haqida juda ham ko'plab o'zimiz bilmaydigan narsalarni kashf qildik. Shu bilan bir qatorda mana hozir do'stimiz Nodir opam bilan ushbu White degan joyga olib kelishdi. Ushbu joy vazifalarini aytib o'tsangiz va o'zingizni tanishtirib ketsangiz. Meni ismim Sarvar Jalolov. Men Innovate tadbirkorlik sentrining direktoriman. Biz 3 ta направление bo'yicha ishlaymiz. Inkubatsionniy programma для startup proyektov. Startup proyekti bo'lsa, studentlar startup proyektni ideya formatdan MVP darajasigacha olib boramiz. MVP это minimum viable product. Ya'ni prototipgacha olib borib olamiz. Undan keyin investorlarni oldi, bular pitch qilish oladi o'zining proyekti bilan. Va investitsiyalarni jalb qilish oladi. Bu yerda o'sha pitch qilishga joy ekanda, adashmasam. Mana shu kichkina scena, bu yerda ozgina trenirovka qilib, keyin уже katta investorlarni oldida pitch qilish oladi. Zo'r. Hozirgi kungacha nima ishlarni qildinglar, Sarvar aka? Mana qarang, ikkinchi направленияmiz bu korporativniy innovatsiya. Studentskiy gruppalarni yig'ib, katta kompaniyalarning problemasini yechim qilib, unaqa qilib berishda. И uchinchi bizning направленияmiz biznes konsulирование. Kichkina и o'rtacha bizneslarga O'zbekistonda. Еще bizda Bloomberg laboratoriyamiz bor, Innovate ichida. Bankskiy, finansoviy, stock exchange bo'yicha ular studentlarga yordam berishadi. Hozirgi paytgacha bizda где-то 15 ta startup proyektlar chiqqan. Ajoyib. Которые находятся на стадии уже продажи, да, MVP dan уже o'tib, уже hozir полноценный kompaniya bo'lib ishlashyapti. Zo'r. Mana qarang, meni misol uchun bitta ideyam bor. Shu ideyamni sizlarga olib kelib, sizlarda rivojlanmoqchiman. Kimga men murojaat qilishim kerak va qanaqa qilib sizlar bilan ishlasam bo'ladi? Bizning komandamizda mana kollegam Cha. Good afternoon. Hi, how are you? Perfect. Yeah, you can join. Okay. Good afternoon. Bular bizning studentlar bilan mana shu konsulирование bo'yicha ish qiladilar. Keyin bizda Women in Entrepreneurship programma bor. Ayol tadbirkor studentlarni qo'llab-quvvatlash, учитывая нашу kulturu da, ko'p qizlar bizda, например, ideyasini berishga, erkak kishi bilan gaplashishga ozgina uyalgani uchun biz mana shu ayol tadbirkor, bizning entrepreneur in residence cha ishga olganmiz. Bular shu ayollarni tadbirkorligiga jalb qilishadi, qiladi. Keyin konsulирование ham qilishadi. Xo'p, mana o'sha davom etib keting. Men nima qilishim kerak? Что mana sizlarda o'sha Men допустим, siz keldingiz Innovate'ga, birinchi очередь siz tomoningizdan eshitamiz, qaysi направление bo'yicha siz startup proyekt qilmoqchisiz.
Потому что startup deganda ko'plar small businesslarni ham startupga qo'shib yuborishadi. Startupda в первую очередь innovatsiya bo'lishi kerak. Agar innovatsiya bo'lmasa, uni startup deyish qiyin. Потому что startup o'zliksiz qilish kerak, to'g'rimi? Innovatsiya bo'lmasa, o'zliksiz qilolmaydi. O'shaning uchun shu startup tushuncha bilan traditsion biznesni ikkita har xil narsalar. Biz sizlarni eshitib olganimizdan keyin sizlarning ideyalaringizni so'raymiz. Siz nima qilmoqchisiz kelajakda? Допустим, agar IT student bo'lsangiz, siz bo'la texnologik proyektlarni qidirasiz, допустим, CRM sistemani qilishga, ERP sistemani qilishga, или там robotizirованный, automated narsalarni qilish. O'shanga biz sizni sekin-sekin olib borib, biznes modelni yaratib, sizni biz mentorlarimizga, trackerlarimizga ulaymiz. Mentorlar bular уже industriyada o'zini nomini chiqargan tadbirkorlar bo'ladi-da. O'shalarga ulaganimizda sizlarda kattaroq rezultat bo'ladi. Bazaviy biz sizlarga beramiz, anaqani, educationni. Keyin sizlarni уже katta tadbirkorlarga ulaymiz. Чтобы в дальнейшем уже. Sizlarga shu murojaatlar qilishyaptim, shuncha mana ko'ramiz, binolar ham bir chiroyli, kreativ, ancha bir pul ketganda adashmasam bu yo'liga. O'sha bir qanaqadir foydasini beryaptimi aka? Nima maqsadda qilindi o'zi bular? Haqiqatdan mana aytayotganingizdek, hozir ko'ramiz shuncha joylar bo'sh o'tiribdi. Bo'sh turgan sababi bolalar imtihonlarga tayyorlanishyaptimi? Qancha bundan yetarli foydalanishadimi yoki prosta shu xo'ja ko'rsin deydi-yu, xo'ja ko'rsin qilib qo'yishganmi? Sizning fikringizcha? Biz xo'ja ko'rsin uchun bizga kerak emas. Men ham chet elda ishlaganman, ko'p yil yashaganman. Men u xo'ja ko'rsin degan mentalitetda yurmayman. Men bu yerda shu bizning studentlarimizni chim bo'lish mana shu startup ekosistemaga jalb qilishda. Sizlar prosta kelib qoldinglar, hozir bizda courseworklar studentlarda, ekzamenlar. Bizda, допустим, stajyorlar ham bor. 7 ta stajyor bizda stajироваться qilishadi. Ular hozir yo'q, потому что aytganimdek coursework ekzamenlarga anaqa qilishadi. Kunida 3 ta 4 ta student kamida kiradi biznes ideyasi bilan. Interes ko'rsatib, ya'ni bizning, допустим, partnyorlarimiz bor, Yusel, mana ko'rsangiz bu yerda. Ular bizning strategik partnyorlarimiz, keyin bizning yana xalqaro partnyorlarimiz bor, Sapnexga, Germaniyaning kompaniyasi, bilsanglar kerak, eshitgan bo'lsanglar kerak, bular biz bilan juda ham yaqin hamkorlik qilishadi, чтобы studentlarga mana shu startup anaqasini bo'lib yetkazish uchun. Ajoyib. Rahmat Sarvar aka, qoyil sizlarga omad tilab qolamiz mana shu ishlarda. Biz xursandmiz, har kuni mana shunaqa yetarlicha bir talabalar tushib o'zini bir g'oyalarini taklif qilganda. Haqiqatdan bunday qarasangiz juda bilimli bolalar ko'pda. Ularda sharoitda yetarli bo'lmay qoladi. Shunaqa paytlarda mana shunaqa sizlarga o'xshagan chiroyli joylar ancha ularga qo'l keladi, ancha bir ularga foyda bera oladi. Va yana bir savol kelib qoldi. Bu joydan faqatgina Westminster Universiteti talabalari foydalana oladimi yoki tashqaridan boshqa bolalar ham kelib sizlarga g'oyasini aytsa bo'ladimi? Zo'r вопрос. O'z manzilga aytmoqchi edim. Bizda hozir innovative residency degan narsa bor. Ya'ni, допустим, sizni qaysidir o'rtog'ingiz Westminsterda o'qiyotgan bo'lib, unda startup proyekti bo'lsa, startup proyektda, допустим, komanda bo'ladi-da. Siz developer bo'lishingiz kerak, u o'rtog'ingiz menejmentda bo'lsa mumkin. Agar siz Turin, Inha yoki Websterdan bo'lsangiz, mana shu sizning o'rtog'ingiz Westminsterda o'qiyotgan bo'lsa, bitta startup bo'yicha ishlayotgan bo'lsangiz, biz sizlarga access qilib beramiz. Kelib bizning advicelarimizni olib, konsultatsiyalarimizni, mana shu binoni ham ishlata olasizlar bemalol. Zo'r, ajoyib. Bepulga berar ekansizlar deydimi? Bepulga biz shu chunki mana coworkinglar bor-ku, Space, Ground Zero, juda bir chiroyli mana shunaqa joylarda, pul to'lashingiz kerak. Har kim ham, har talaba tim bo'lib, unaqa pul bera olmaydi bir xillarida. O'shanga mana bunaqa bir davlatimiz tomonidan, universitet tomonidan yaratib berilgan imkoniyatlar juda ajoyib. Hammasi shu o'zimizga bog'liq joy bo'lib qoldi. Chet elda social responsibility degan tushuncha bor. Ya'ni faqat siz pribilni o'ylayvermaysiz, xalqqa, aholiga yordam etishni ham o'ylaysiz. O'shaning uchun biz не только для наших студентов, но balkim boshqa studentlarni ham birga совмещать qilib, соединять qilib, чтобы ko'proq startup proyektlar chiqishini xohlaymiz. Ajoyib. Yaqindagina bitta bir psixologiya treningda bo'lgan edi. O'shanda psixologimiz Registon hukumati mana shunaqa treninglar bo'lib turadi, talabalarning ruhiyatini rivojlantirish uchun. Ko'rgan kuchli o'quvchilarim imtihonda yiqilyapti. 1-avgust bo'ladi-yu. Uncha tayyorgarlik ko'rmagan, 1-2 o'qigan, o'rtacha tayyorgarlikdagi o'quvchilarimiz, abituriyentlarimiz o'qishga o'tib ketyapti. Treningda men mana domlalarga o'xshab, universitet professorlariga o'xshab dars o'tadigan bo'lsam, u dars bo'ladi, trening bo'lmaydi. Bizniki master klass.
Ustoz shogirdga tafakkur qilishni o'rgatadi, o'ylashga majbur qiladi. Bizda yollatadi xolos. Maktabda ham she'r yollab bersangiz 5 qo'yib beradi, formulani aytib bersangiz 5 qo'yib beradi. Universitetga ham testni yechib bersangiz, yollagan testingizni yechib bersangiz 5 o'tib ketasiz. Ahad aka Qo'shoqov degan odam bir zo'r narsani aytdilar. Endi bu oldin aytilgan, men ulardan eshitdim. Illat izlaganga illatdir dunyo, hikmat izlaganga hikmatdir dunyo dedilar. Bu yerda ham bilim izlaganga bilimlidir dunyo, bahona izlaganga bahonadir dunyo. Haqiqatan aytayotganingizdek hamma imkoniyat, sharoitlar bor. Imkoniyatlar bor, hamma narsa endi anaqani studentning o'zini qo'lida. Keyin yana bitta narsa aytib o'tmoqchi edim. Bizning выпускникlar borda, уже bitirib ketganlar. Jahongir Po'latov Cambridge Learning Center asoschisi, u ham COVID-19 Challenge degan konkursda yutib, bizdan ham ancha ozgina innovativ ham konsultatsiyalar bo'lgan. Keyin undan tashqari yana boshqa выпускникlarimiz ham bor. Demak, bitirib ketganlar ham kelib o'zini g'oyasini narsani olib kelib ko'ngil qatnashsa ham bo'ladi. Da, bitirib ketganlarga ham biz shuncha shart-sharoitlar qilib berganmiz, чтоб bitirgandan keyin universitetdan uzilib qolishmas uchun-da, постоянно связь bo'lib turish uchun. Потому что ko'p выпускникlarimizni ichida juda ham успешный tadbirkorlar ko'p. O'sha tadbirkorlar bizani hozirgi studentlarga vdохновение bo'ladi. Endi uzr, ruscha ko'p ishlayapmiz. Yo'q, bemalol. O'shaning uchun vdохновение bo'lish uchun biz выпускникlarimizni ham jalb qilishga harakat qilyapmiz innovativga. Mana shu yengilliklar haqida, mana bu hokim konkurslar haqida sizlarni qanaqa qilib kuzatib borsak bo'ladi? Bizda sotsial setda, Instagramimizda stranitsamiz bor, Telegramda o'zimizning ofitsial veb-saytimiz bor, ino.void.uz. Bemalol kuzatib, biz o'tgan yili 2019-yilda innovativ asos topgan. Undan 2020-yilda bizda juda ham katta anaqalar bo'ldi, meropриятиялар, pitch day bo'ldi. Ikkita международный investor bilan, bittasi Amerikadan keldi, bittasi Singapurdan keldi. Bizning startup proyektlar bir 15 tachasi o'zini anaqa startup proyektini shu pitch dayda prezentatsiya qilib berishdi. Ikkita proyektimiz juda ham zainteresovan hozir na stadии переговоров bo'lyapti. Xo'p, zo'r. Da, как раз hozir endi o'tmoqchi edim bular. Rahmat Sarvar aka. Endi mana shu Cha opamizni ham bir tanishtirib, bulardan bir savol so'rasak. Good afternoon again, Miss Cha. We have some questions for you also about the ideas of students. Are they really worth thinking, worth working, or not so? What do you think about the ideas, about the startup projects of the young generation of Uzbekistan? Oh, okay. Those who are coming here. Interesting question. Well, what we do here is we help every idea that comes in, and we also have the ability to say this idea is not going to work, this one is going to work. But so far, I must say we've actually received very good ideas from students, and we encourage those kind of ideas for them to keep on coming, and we build on them. Of course, they come as raw ideas. So what we do here is we kind of build on them to make it something very concrete. So we have received very good ideas from our students. So we're really chuffed about that. Perfect. Yeah. Thank you. And what do you advise for those who are watching us? In terms of anything about their career, about their education, about this center, just your advice, your motivational speech for them, just concluding sentences. Getting a degree is the best thing that you can do for yourself. But relying only a degree, it's something that is a bit of a problem. So I would just encourage people and degree holders and everybody who's upcoming that entrepreneurship is something that is actually taking over the world, and I would encourage everybody to actually get into it and explore it, and just get out there, get ideas, and get things going. Thank you very much for your time and for your interview for us, and we really appreciate it. And we think that your advice, your opinions about this center will be useful for lots of students who are watching us. We do appreciate your time. Thank you very much. Thank you very much. Rahmat, sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Rahmat Sarvar aka, alohida sog' bo'ling aka. Xonalarni ham ko'rdik-a, mana bitta hamlarni ham bir spechlarni o'qib qo'yaylik sizlarga bir. Такой мотивационный Qo'shimcha motivatsiya bo'lsin deb. Steve Jobs, Apple asoschisi. Agar yangi yo'ldan yurishni istasang, o'sha yo'lni o'zing barpo etishing kerak.
Mark Zuckerberg, Facebook asoschisi. Inson buyuk daho yoki barcha kerakli malakalar sohibi bo'lishi mumkin. Lekin u o'ziga ishonmasa, o'z imkoniyatlarini to'laligicha namoyon eta olmaydi. Juda ham zo'r. You are creative, smart, original. You sell. Ajoyib. Zamonaviy talablarga mos qilib, juda ham qulay sharoitlar qilingan. Ko'rgan bo'lsanglar, bemalol kelib ham spichlar qilishadi. Studentlar shu kelib aytishgandek. Shu. Shundan so'ramadim. Nimalarmi? Oculus. Virtualniy mirror turibdi. Maqsadda u как trenajyormi tipi chiqib gapirish. Ayirma. Bu ham yaxshi lekin mana shuni ham haqiqatan aytayotgan Sarvar aka, yana bir bor aka sizdan anaqa qilamiz, mana so'raymiz. Hozir mana operatorimiz ham yaxshi-da, yani biz ham jamoada harakat qilamiz. Operator faqatgina operator emas, balkim dunyoqarashi keng inson bo'lsin degan bir niyatlarimiz bor-da bizani. Hozir bizani laboratoriyamizni flyeri. Rahmat. Ana hozir aytib qoldilar. Men bu Oculus'ni nima uchun bu turibdi? Bu bizani anaqalarimizni VR Vision device'lar, apparatlarimizni bizdan studentga shu IT yo'nalishida qilayotgan startup proyektlari agar shu VR ga qanaqadir connectioni bo'lsa, bular bemalol bizani shu kelib ishlatib o'zligiga anaqa qilib foydalansa bo'ladi. Keyin yana bitta narsani aytib qo'ymoqchi edim, konkurs. Aytdingizda siz hammaga yordam berasizlarmi yoki faqat o'zingizlar studentlarga? Bu konkurs bizani Посольство Germaniya bilan hamkorlikda bo'lyapti. Hamma uchun ochiq, faqat Westminster studenti emas. Agar Websterda o'qisangiz, Inhada o'qisangiz, даже Milliy universitetda o'qisangiz, inglizchani bilib pitch qila olsangiz, mana shu konkursga ham bemalol qatnashsa bo'ladi. Ajoyib. Mana bu haqida qo'shimcha ma'lumotlarni sizlar qayerdan olsangiz, o'zligining veb-saytiga menimcha. Xohlasangiz o'sha video ostida ssilka tashlab qo'ysangiz, bemalol kirib. Mana как qoldiramiz video tagida ham linkni haqiqatan fallingwalls.com/lab/apply. Rahmat sizga Sarvar aka. Mana shunday qarshilash olamiz. Bemalol o'zimiz uchun. Xo'p, davom ettiramiz. Rahmat. Sizga yaxshiliklar, ishlaringizga omad. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Rahmat aka. Ko'rasizlar, xudo xolasa ko'rib chiqdingiz. Startaplar bo'yicha ko'rganimizda juda ham katta sharoitlar bor. Ya'ni aytgandek, tashqaridan o'qimasangiz ham shunaqa komanda qilib turib, juda ham katta imkoniyatlar bor. Zo'r, haqiqatan Hoji Akbar, men o'zimga to'g'risi Westminster bunchalik zo'r bilmas edim. Bugun mana sizni yordamingiz bilan, Nodir Pavlov yordamlari bilan Westminster haqida ham juda ham ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldim. Men uchun bu juda ham bir zo'r yangilik bo'ldi. Men bizdan ko'rayotganligini tavsiya qilardim. Mana shunaqa videolar orqali solishtiringlar. Bu universitetlar bilan qanaqa qo'shimcha imkoniyatlari bor? Sizlarning oldingizga qo'ygan maqsadinglar qaysi bir ko'proq mos keladi? Qaysi birda o'qisanglar sizlarga ko'proq foydali bo'ladi. Shularni ham bir o'ylab, fikr qilishingiz uchun biz mana shu kurslar olyapmiz. Va Hoji Akbar sizga yana bir bor kattakon rahmat deymiz. Siz bilan birgalikda Nodir aka, sizni ham bir chaqirsak shu yerga. Mana bizda PR bo'yicha shu yerda ishlaysiz Westminster Universitetida. Mana bizga aloqaga chiqib, Hoji Akbar bilan birgalikda yordamlashib olishdi. Ushbu ajoyib sizlarga bo'lgan foydali videoni olishimizda sizlarning o'zingizlarning ham bir yakuniy so'zinglar, bir fikringlar Nodir sizdan boshlasa aytib qo'ysak, shu bir o'quvchilarga yakuniy so'zlaringiz. O'quvchilarga hard work tilayman. В основном нужно работать над собой и стремиться к своим высшим целям. Желаю всем удачи. Буду рада видеть в наших стенах нашего кампуса. И я думаю, что это будет очень хороший экспириенс для поступающих сюда. Спасибо. Xo'p. Men deyish mumkin, masalan, sizlar shuncha yil tayyorlanasizlar, kirishga qilasizlar, lekin hammasi stoyt deydi-ku, ya'ni shuncha mehnatingizga juda ham arziydigan universitet. Va nima tilab qolardimki, o'zingiz ustida ishlanglar, ishlab mana shu kirsanglar juda ham katta o'zgartirgan joy, ya'ni masalan meni o'zimda juda ham katta 2 yil ichida juda ham katta o'zgarish sabab bo'lgan universitet bu. Dunyo qarash bo'yicha va tanish bilish bo'yicha, masalan, networking deydi, juda ko'p tanishlar orttirdik, qildik. Shuning uchun sizlarga tavsiya qilib qolaman, agar sizlar qiziq bo'lsa, shu universitetga kirib, o'zingiz ishlab, masalan, o'qib yurishlarga. Zo'r, men ham bir yakuniy so'z qilib qo'yay. Ana qaranglar, ko'plab o'rtoqlarimiz o'qiydi-da, mana shuna Westminsterlarda, Singapurskiylarda va boshqa joylarda aytishadi, o'qish yo'q deydi-da. Mana hozir o'zimizga ko'rib chiqamiz, misol uchun, bu faqatgina video uchun emas, mana ko'ryapsizlar. Qayerga borsak videoni o'chirmayapmiz, zapis ketyapti. Juda ham sharoitlarni, imkoniyatlarni ko'ramiz, o'qiyotgan o'quvchilarni ko'ramiz. Xursand bo'lgan insonlar juda ham ko'p-da. Mana o'zim berayotgan ta'limlardan nolimaydi, optimist, har bir narsaga foyda ko'zi bilan qaraydi, o'ziga foydali narsa oladi-da. Sizlarga ham tavsiya qilardik, bu o'qishga kirib olib buni yomonlab, bu o'qishga kirib olib buni yomonlamasdan, balkim o'shandagi zo'r imkoniyatlarni o'zingizga foydali qo'llashni ko'ringlar.
har bir joyda kamchiligi bor, boshqasi bor. No, shu bilan birga juda ham ko'p foydalari bor-da. Yaqinda aytdim-ku, psixologik treningga qatnashdingda, oq qog'oz oldilar, bitta nuqta qo'ydilar. O'shan qog'ozni ko'rsatib, nimani ko'ryapsizlar deydi. Odamlar qora nuqtani deydi-da. Ko'rdinglarmi dedilar. Shuncha oq bo'lgan joyda o'sha qora nuqtani ko'ryapsizlar deydi. Oq joyini ko'rmayapsizlar deydi. Ya'ni biz ham shuncha universitetdek bo'lgan foydali tomonlarni ko'rishga harakat qilsak, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Hammangizga sog'lik, salomatlik, o'qishingizda, barcha qilayotgan ishlaringizda omadli tilab qolamiz va yana bir bor ushbu kirib kelgan muborak Ramazon oyi barchangizga xayrli, barakali bo'lishini aziz do'stlarimizga tilab qolamiz. Hammangizga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va izohlarda qoldiringlar. Navbatdagi universitetga qaysi yerlarga tashrif buyurishimizni xohlaysiz? Xayolan yana ko'rsatinglar. Bizdan o'tgan xato kamchiliklarga uzr so'rab qolamiz. Nimadirlar kadrda xato bo'ldimi, bizning nutqimizda xato bo'ldimi? Bu to'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ishingizga, o'qishingizga omad. Sog' bo'linglar, xayr. Rahmat. Zo'r, ajoyib, rahmat. Kattakon, toplading. Zo'r chiqdi. Yaxshi qilamiz bo'ldi, xohlisi. Hozir sizga alohida rahmat. Mana shunaqa bir O'zbekiston eng zo'r universitetlaridan biri bo'lgan joyga bizga do'st bo'lib berganingizga, biz kirib ichkarida zo'r video qilganimizga Xudo xolisa o'ylaymiz, mana shu videolar orqali ikkilanayotgan o'quvchilar ham mana shunaqa sharoitlarni ko'rib, universitetda yana ko'proq abituriyentlar topshiradigan umiddamiz. Xursand bo'ldik. Ishlaringizga omad tilab qolamiz. Делайте огромную работу. Надеюсь, вам все понравилось. Было отлично. Dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lsang, eng avval o'zingdan boshla. Registon o'quv markazi.